نشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Suyumlu kırındaşlar, aziz muhacir dostlar, bugün bizden programımızga hürmetlik iki mihminimizni çakırdık. Köplegen kırındaşlarının talebiga asasen siyasi liderlarni ve bugün dünyada kanuni şekilde dünya bilen teng şekilde lobbyçilik hareketleri ilip berip şahslarni, yani Uyghur davasının içinde el kılgıç vasıta kullanılaydigan, el kılgıç hareketler bilen şug'ullanayotgan şahslarning ko'proq milletimiz bilen görüşüş ihtimali bo'lgan bo'lsa deganga asosan bizningki peshqadam siyasi yo'llarimizdan, peshqadam ustozlarimizdan, peshqadam inqilobchilarimizdan hürmetlik Ömer Kanat Efendi'ni bu programımızga ekeldik. Halkımız bilen yüz göğüstüşke Allah'ın rahmetiyle bugün bir yerde hazır buldu. Yani Ömer Kanat Efendim Dünya Uygur Kurultayı'nın ki İcraiye Komitesi'nin ki reisi ve onundan başka Washington'daki Uygur Hakları Projekti İdaresi'nin ki heyet müdiri. Ve onun haberi bu siyasi davada chet eldeki bizdeki Xitoy karşı hareketimizde nayet mühim şahslardan birisi. Ve onundan başka bizdeki Nuri Türkel efendim hürmetlik Dünya Uygur Kurultayı'nın ki hizmetlerinin nayeti ciddi şekilde asaslı hizmetlerini kılıp kelayotgan ve Uygur İnsan Hakları Projekti'nin ki reisi özü ve Xalqaro Diplomatiya Tadqiqot magistrligi bilan xalqarodagi asosli diplomatiya jihatdagi xizmatlarida tanilgan bir shaxs, o'zi qonun fanlari doktori ve aynı zamanda İnsan Hakları Projekti idare heyetininki reisi ve hozir advokatlık hizmeti elip beriyotidi. Bizdeki Uygur davası da xalqaro siyasi lobbyçilikda gözü görüngen şahslardan birisi. Elbette bularning aldıraşçılık tüpeylidan köplegen hizmetlerimizden halkımız köp xabardor bo'lanmay qoladi. Balkim bular nima ish qilayotgandi, nima xizmat qilayotgandi degandek savollar xalqimizda tug'ilishi nihoyatda tabiiy bir avval ham tug'ilishi kerak. Bizningki doktorlarimiz, siyosiylarimiz, liderlarimiz nima ish qilyotdi, jafo chekyaptimi, chekmayaptimi buni aniqlagandan keyin biz bularning ustidan so'z qilish haqqimiz bo'ladi. Bo'lmasa belki ba'zan fitna fasodchilarning ta'siri bilan yoki Xitoyninki hücumları aslında bularga nisbeten bir hata tushunish paydo bo'lib qoldi. Shuning bilan bularning vaqtning ichida vaqt chiqarib biz bu programmaga olib keldik. Chunki albatta Nuri Türkel efendim bilan men bir oydan beri bu suhbatni qanday qilish to'g'risida taklif qildim. Vaqt intayin qiz avval aslida yana bir qancha shirkatda aynı zamanda o'xshash o'ziniki xizmatlari bilan ciddi bir xizmat qilayotgan bir shaxs Nuri Türkel efendim. Ömer Kammo xalqaro yani Avasiyada ili u yerga, ili bu yerga, ili o yig'in, ili bu yig'inlar bilan ciddi bir şekilde xizmat qilayotgan bir shaxs. Sizlarning xizmatinglarni xalq bilsin, xalq anglasin. Xitoyninki fitna fasodi bilan, Xitoyninki suiqasdi bilan Dünya Uygur Kurultayı'daki nima ish qilayotgandi, Ömer Kanat nima ish qilayotgandi, bu inson haqlari komitetida ishlayotganlar nima ish qilayotgandi, Bulgaristan'daki balalarga ega bo'lmayotgandi, Malayziyadagi balalar qanday qilayotgandi deb bu şekilde endişe uchib qolmaslik uchun bugun bu yerda zodi biz nima xizmat qilyapmiz, sizlar nima xizmat qilyapsizlar, buningdan keyin nima xizmat qilmoqchimiz degan masalalarda bir qancha temalarni o'tirib chiqarib, albatta buni e'londa yozib qo'ydik. Bugün nayet muhim meselelerni paranglashimiz. Çünkü ekranda ko'rinayotgan shaxslar bizningki siyosiy davoyimizda bo'lsin. Muhim shaxslar deb qaraladi inshaalloh, bilinmaganlar uchun deb qo'yman. Ya'ni buningdan kirib avval Amerikada yashayotganlik uchun va bugungi siyosiy faoliyatninki markaziy ko'rinayotgan va eng dastlabda xalqaroda siyosiy faoliyatlarninki boshlanmasi ve yol içilgan bir memleketi bo'lgan Amerikani tushunsak ve onundan keyin Amerika'nın ichki tashqi siyosatlarini tushunsak
bugun iqtidorga kelgan Trump efendi qandaq bir odam uni tushunsak, uningdan keyin Amerikadagi Uyg'urlar nima ish qilyotidi, uxlatamdi, yeziyotamdi, o'qiyotamdi, ishlatamdi, pul tepatamdi, buni tushunsak, uningdan keyin Amerikadagi siyosiy liderlar, Amerikadagi siyosiy faoliyat xizmatlar bu nima ish qilyotidi, buni tushunsak, uningdan keyin Amerika bizningki ittifoqdosh, siyosiy ittifoqdoshimiz bo'lish sifati bilan bugungi kunda Angliya, Amerika, yana Yevropada, Germaniya bir qancha davlatlar asosliq siyosiy harakatning markazi. Shuning uchun bu siyosiy harakatning markazi bo'layotgan bu davlatda Uyg'ur siyosiy harakati, Uyg'ur faoliyati qandaq, buningdan keyin qandaq bir plan, proje qandaq ilib beriladi degan masalalarda sizlardan javob olish uchun fikrini oldiga keldik. Inshaalloh vaqtimiz intayin qiz. Bu savollarni bir-birlab sizlardan so'rashga boshlayman. Ammo bizning xalqimiz liderlarni, olimlarni, o'qiganlarimizni tonish kerak. Albatta Umar akam bilan Nuri Turkal efendimni xalqimiz bilgan taqdirda yana bilish kerak, yana bilishimiz kerak, yana tushunishimiz kerak. Chunki tushungandan keyin biz qo'l tutib mang'alaymiz, ittifoqlasha olamiz. Uningdan keyin bizningki qo'limizdan bir ish chiqadi, natija chiqadi. Shuni qisqacha, bek uzun emas, qisqacha bir tonishtirib o'tgan bo'lsanglar men mamnun bo'laman. Men tonishtirdim, men sizlarning og'zinglardan qisqacha bir tonishib o'tgan bo'lsak, o'zimning og'zimdan, undan keyin hemen programmaning ichiga kirib ketsin deyman. Ömer akamga so'zni bersam, sizlar o'zlaringizni qisqacha bir tonishtirib olasiz. Rahmat. Men Olca'da tug'ilgan, tegim otishliq. Mening cho'ng dadam Saudlamizlam Qashqarda imom bo'lgan. Uningdan keyin Oljaga kelib, Olja madrasada imom bo'lib, shu hayotning oxirigacha shu imomlik vazifasini ado qilib shunday vafot bo'lgan. Biz 1971-yili Afg'onistonga chiqdik. Bir mo'jiza desak bo'ldi bu Afg'onistonga chiqish jarayoni. Men Afg'onistonda nima o'rta maktabni to'liq o'rtani Afg'onistonda o'qidim. Uningdan keyin ba'zi sabablar tufayli, siyosiy sabablar tufayli u yerda turish imkoni bo'lmay Afg'onistonda. Shuning bilan Turkiyaga ketdim. Turkiyada 1979-yil oxirida Turkiyaga bordim. Turkiyada İsa efendim bilan tanıştık. Onun avvalmi 74-yili biz Afg'onistonda Turkiyaga kelgan uçakda ko'rishgan İsa efendim de uçakda chiqib qoldim men. Shuning bilan İsa efendim bilan birga İsa 8 yil İsa efendimning yanında shaxsiy shu sekretari bo'lib ishladim İsa efendim bilan birga. Shu vaqtninki qurilishi masalan Turkiyada 1986-yili Sharq Turkiston vaktining qurilishi bo'lsin. Bu ishlarda men bildim İsa efendim bilan. Shuning bilan 92-yildagi qurultayning qurilishi, birinchi navbatlik, tunji navbatlik Sharq Turkiston milliy qurultayining ichilishida muhim rol o'ynadim. Va undan keyin 88-yili men bu Germaniyada biz u yerda bu davoni Xitoyga ta'sir qila oladigan davlatlarga olib berishimiz kerak, shu yerda ilib berishimiz kerak degan bir tushuncha hosil bo'ldi u chog'dagi yoshlarda. Shuning bilan ham shu ishni bajarish va shuni amalga oshirish, ham o'zim bir boshqa bir ish bilan bir radioga kirdim. Radioda Uyg'urcha radiodan bekor qilinib, u chog'da men borgan chog'da Uyg'urcha yo'q radioda. Shuning bilan men farscha bilganligim uchun, dari Afg'onistondagi tilni bilganligim uchun bu tojik bo'limida ishladim. Shu ishlash jarayonida Yevropada shu Erkinkam, bu yerda Erkinaldagi Anvarjon, shuning bilan Asqarjonlar bilan birga biz Sharq Turkiston, Yevropa Sharq Turkiston birligini qurib chiqdik. Bu davoni tunji qitim Yevropada bu Uyg'ur davosini qanot yaydirishga tirishdik. Uningdan keyin nurg'un bolalarni, yoshlarni Turkiyadan bo'lsin, O'rta Osiyodan bo'lsin, shu kelishga
rag'batlantirdik, targ'ib qildik. Shuningki, yoshlar u yerga keldi. Bo'libmi bu yoshlarning kelishida shu Germaniyada shu Uyg'ur jamoatininki shakllanishida hozir nimada tug'an shu Germaniyada turayotgan Abdujalil Qarqash nayta cho'ng rol o'ynadi. Buningga minnatdorligimizni bildirishimiz kerak. Shu Uyg'ur jamoatining Avropada ya bo'lib Germaniyada tashkillanishida, shu yerda yig'ilishida bu qarindishimiz nayta cho'ng rol o'ynadi. Bu yerda men hozir o'ziga rahmat aytaman. Ondan keyin biz yana bu Türkiye'deki yoshlardan masalan Dolqun Aysa olsun, Ferhat Yoronqash olsun, Ümit Agayi olsun, bularning hammasini shu Türkiye, Germaniya kelishga taklif qildim. Bularni qabul qildi, keldi. Dolqun Aysa kelgandan keyin u yerdagi harakat yana bir jonlilik bo'ldi. Shuning bilan biz 1996-yili Dünya Uyghur Yoshlar Qurultayini qurib chiqdik Germaniyada. Men uning raisi bo'lib saylandim. 2000-yilgacha 96-yilda qurildi. 2000-yilgacha shu Dünya Uyghur Yoshlar Qurultayining raisi bo'lib vazifa ado qildim. Onun keyin 99-yili men Amerikaga keldim. Amerikada onun keyin mushadiki jamiyatga, bu yerda qurilgan jamiyatga ketildim va bütün jamiyatniki hozirgacha shu dunyoga Uyg'ur Amerika birlashmasininki muavin raisi bo'lib vazifa o'tayapman. Ya'ni 18 yil o'tdi bu jamiyatda xizmat qilyapman. Bu arada 2004-yili 2002-yilning oxirida biz shu hozirgi Nuri Turkiyal, Alim Saytovlar bilan birlikda bu Uyg'ur kishilik huquq projektini qurib chiqdik. Shu dunyo nima Uyg'ur Amerika jamiyatininki nimasi ostida. Shu jamiyatninki riyosatchiligi ichida bu dunyo Uyg'ur kishilik huquq qurilishini qurdik. Onun keyin 2004-yili yana Dünya Uyg'ur Qurultayining qurilishida rol o'ynadim, muhim rol o'ynadim. Shuning bilan 2006-yili Dünya Uyg'ur Qurultayininki Rabiya xonim rais saylangandan keyin men muavin raisi bo'ldim. 2017-yilgacha Dünya Uyg'ur Qurultayining muavin raisi bo'lib Rabiya xonimning endi bilishlim milliy rahbarimiz Rabiya xonimning yanida uning keyin 2017-yili 11-oyda o'tkazilgan 6-navbatlik Dünya Uyg'ur Qurultayi umumiy yig'inida Dünya Uyg'ur Qurultayininki ijroiya komitetining raisi bo'lib saylandim. Shu vazifani hozir o'tayapman. Bu hozir siz degandek yana shu Uyg'ur kishilik huquq qurilishining mudiri bo'lib vazifa o'tayapman. Allah razı olsun, sizning xizmatlar to'g'risida yana keyingi qadamlarda bu bir qancha tashkilotda xizmat qilib ishlab o'tiblar. Bu tashkilotlarda Uyg'ur xalqi uchun nima ish qilib berasiz degan savolni cho'qim so'rayman inshaalloh. Men so'zni hemen Doktor Nuri Turkiyal efendimga bersam qisqacha, agar xohlasa, agar xohlamasa mayli, qisqacha o'zini bir tanishtirib o'tgan bo'lsa. Assalomu alaykum. Sanjar efendi, qadrli yurtdoshlar. Bugungi program sizlarla o'z ko'rishganim uchun minnatdorman. Benimki mening tarixim Ömer Akram'dek uzun emas. Shunday bo'lsin, qisqacha qo'nimg'allarga o'zimni bir qisqa tanishtirib o'tay. Mening tug'ilgan yerim Qashqarda. Men bir ma'rifchi oilasida dunyoga ko'z ochgan. Qashqarda boshlang'ich to'lg'otira ta'limotini olgandan keyin ishga kirib, ishga Xitoyning Shanshu universitetida oliy maktabni tamomlab 95-yili Amerikaga kelib o'qishimni davom qildim. Undan keyin 2001dan 2004gacha qonun fanlari bo'yicha doktorlikni oldim. Undan keyin o'qishimni davom qilib xalqaro diplomatiyadan magistrlik unvonini olgandan keyin shu 2005-8-yildan tartib qadar shu Amerikaning poytaxti Washingtonda advokatlik xizmati va bizningki shu Uyg'ur milliy harakatidagi Uyg'ur Amerika birlashmasi olsun, Uyg'ur inson haqlari projekti olsun, Dünya Qurultayi olsun birlikda ishlab kelyapman. Bu meniki kasbiy jihatdagi hayot kechirishim.
Endi advokatlıkmı ben 13 yıldan yazı. Köpünç vaqtida shu shirkatlarni, bo'lib aviatsiya shirkatlarini advokatlik qilib kelyapman. Men shu kasbiy jihatda tecrübem asosiyatda shu raqobat qonuni, parxo'rlikqa qarshi Amerikada tekshirgan shirkatlarniki mas'uliyatni tuzashga o'xshash va ba'zi qo'shimcha ko'chman ishlarni ishlab kelyapman. Undan boshqa bu bizning siyosiy hayotımızda 2002'den 2004'te Uyghur Amerika Birleşmesi'nin baş sekreteri olarak işledim. Bu cereyanda Bay Ömer'in betimligende Alvi Seyfov, Şöhret Seyyid Ahmet, Kaysar Seyit, Ömer Sanatlar Beşimiz bu insan hakları projektini kurup çıktık. 2004'ten 6'gacha projektning müdiri hem Uyghur Amerika Birleşmesi'nin reisi olarak işledim. Ondan keyin qolgan vaqtlardan shu hozir davom qilayotgan xizmatim advokatlikdan boshqa Uyg'ur Amerika Birleşmesi'nin idora heyetining raisi bo'lib ishlayapman. Qolgan vaqtlarda shu yordam kerak bo'lgan chog'da bizning shu rahbarlarning yonida qo'limizdan kelgan ishlarni qilib yuryapmiz. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Sizlarninki qilayotgan xizmatingizdan ham da xabarimiz bo'lib turdi ba'zi nimalarda. Ammo buningdan keyin bizning Uyg'ur xalqi uchun nima xizmat qilib beraysiz degan konkret savolni birozdan keyin qayta so'rayman inshaalloh. Chunki bugun hammaylar Uyg'ur xalqi jiddiy bir shaklda liderlarga, ustozlarga, qahramonlarga, inqilobchilarga, siyosiy yo'llarga ciddi diplomatlarga bek ihtiyacı var. Hatta advokatlarga ihtiyacı var. Bugünkü günde Bulgaristan deyotgan veya ki Malaysiya deyotgan qarindoshlarımızın ciddi ihtiyacı var. İnşallah bunu ilerleyen zamanda aldığımızki vaqtlarda ben bunu sorayım. Avval Amerika'dan kirsek, Amerika biz üçün bazı salbiy, bazı ijobiy şekilde ko'rinib keldi Uyg'ur xalqi uchun. Amerikani azaldan masalan biz tug'ilib cho'ng bo'lgandan beri Xitoyninki xalqaro xabarlarida Amerika bizga yomon ko'rsatilib keldi. Masalan, shaxsan men cho'ng bo'lgan jarayonda mamlakat xabarlari 25 minut, xalqaro xabarlar 5 minut xabar berdi Xitoyning televiziyasida, Qashqarning 9-kanalda. Amerika yomon ko'rsatildi, bir qancha davlatlar yomon ko'rsatildi. Xalq faqat sirtdan olgan ong va yoki xabarlar bilan Amerikani taniydi. Hozirning o'zida Amerikani biz sirtdagi xabarlardan taniymiz, ammo sizlar u yerda yashayapsizlar. Mesela biz Avrupa'ya kelishdan burun Avrupa'nı başka bilettik, kelsek başka iken. Amerika qanday bir devlet, bu yerden kirsek, şuna bununla qaysilar cevap versin meyli. Amerika qanday bir devlet, siyasi sistem, içki taşqi sistemlerini bunu ama kısıkça. Çünkü paranlaşılan nurgun temimiz var. Hoş. Hoş, Nuri, siz hem de hukukşunas, kanuncu olan bir konuşunda siz cevap verin. Bo'ldi, men bu bir Amerika tarixi hükümetin konuşulgan ders kaynatmamızı bilginimle ortaklaşay. Amerika İngilizce constitutional democracy deyimiz. Bu şu constitution asas kanunu asas kılan bir demokratik devlet. 330 milyon nüfusu var. 50 ştat var. Ondan başka Tinç Okyan'da ve bu Nili tarafta, Atlantik Okyan tarafında bir qancha o'zininki egaligi yerlari bor. Masalan, Guamga o'xshash, Puerto Rico'ga o'xshash, Virgin Islandga o'xshash. Endi Amerika 1776-yil mustaqillik e'lon qilgandan keyin 1787-yili asos qonunni bugungi shu davom qilayotgan 4 varaq asos qonunni yuzib chiqib 1789-yildan tortib bugunga qadar 45 prezidentni saylab o'tirg'i chiqadi. Amerika'nın tunji prezidenti George Washington. Aslida general bo'lgan ekan. U hozirgi prezidentlarning lakislarini olib keltirsa, Donald Trump. Şu 45 prezident oldu. Endi Amerika'nın devlet sistemisi keladigan bo'lsak, bu Avrupa'daki ve başka bizning qarindoshlar yashaydigan davlatlarning sistemisiga asosiyatdan o'xshab ketmaydi. Bu yerda şu 1789-yılı tunji prezidentni saylash chiqarish vaqtida bu birinci prezident bu hukuk bir adamga jug'ulinib qolmaslik kerak. Shuning uchun buni biz
üçkü bölüp bir hükümet sistemini berpa kılsak, Angliyanınki padişahlık tüzümünden bir keçip gelgen bir halk boluş tüzümünden biz yeni bir sistemni o'ttirib chiqarishimiz kerak degan gap. Demokrasi degan so'zning ma'nosi Gürmançı nimeden Yunan Grek tilidan kelgan so'z. Xalq buni boshqurdi degan gap. Demokrasi degan gapning ma'nosini ish tushunsak. O'z vaqtida shu Amerikaniki asos qonun tuzgan asos qonun asosida davlat sistemini o'ttirib chiqarganlarni şu founding fathers dedi İngilizce. Bunun işte şu Washington var, Jefferson var, John Adams var, bir kanca İngilizce sanat oturuşuna hazır yok. Müşüler hem de mükemmel bir sistemle, bugünkü devam eden sistemle oturup çıkartırken. Bunun İngilizce'de hem de checks and balances deydi, separation of power deydi, o kokunu böyle düş. Hem de Amerika'nınki devlet hakimiyeti üçkü böyle başkurdu ve icra kurulunda. Amerika'nın kongreslerinde Süleyman'a dair anlayışlar Uygurlar Kongresi dağıttı, bu yığın içilipti, o güvenlik yığın ötüdü. Kongreste Amerika'nın Milli Meclisi de kanun tuzdu. Mecliste 100 senatör 235 kongresmen var. Bunu ve Avam Palata, Keneş Palata der tercih tuzdu Uygur'da. Senatörler her ştattan 2 insan boyunca 100 tane senatör oldu. Ulanın ki hizmet işte vakti 6 yıl çekilmesi yok. Sayılanırsa kaç kıtım sayılanırsa çünkü kıtım hizmetin devam kılışı mümkün. Hem de öz vaxtıda hem de bu 50 ştatın 50 ştat okşaş avaz oluş gerek degan baraberlik nokta nazarında amalga oshirish uchun har shtatda 2 senatörlar son bergan ekan. Lekin bu Kengash palata a'zolari kongressmen deymiz, bularning soni 435 hozir. Buni Amerikadagi shtatlardagi nopozning ozligiga qarab turib ashlab bekitgan ekan. Shunda olganda hozir shu Kaliforniya o'xshash, Texas o'xshash, New York o'xshash nopoz shtatlarniki Amerika Kongresi'de Avam Palata a'zosinin soni ko'p bo'ldi. Mesela Kaliforniyada 60'dan artık nima var? Kongressmen var. Yani bu Amerika'nın Kongresininki qanday nimasi oldu? Qonun chiqarishdan boshqa desanlar, bu Amerika'nın Kongresi'de Amerika'nın maliyeti yıllık prezident tashlaydigan şu maliyeni Kongresi'nin tasdiqlash kerak. Her yili 10. aydan beri yeni yıl başlandı. Havronlama yakında talaşlar çıkan bir gün, 2 gündün hükümet takılıp kalan ahval oldu. Şu parlament, Milli Meclis'in prezidenti pul tasdiklanmasa hükümetine normal itimat olmaydı. Hem de kongres hükümet bu prezidentten qaysi jihatda hukuk paylaşılıyor degan mesele kelsek, asas jihatdan tashqi ishlar, ondan köçme işleri degan o'xshash. Mesela bir davlatga urush bilan qilmoqchi bo'lsa, kongressdan tasdiqlash kerak. Bunga o'xshash yeni bir köçmen qonuni chiqargan bo'lsa, buni kongressdan tasdiqlash kerak. Bundan prezident ijro qiladi. Endi prezident deb Amerika degandek shu Amerikaniki prezident huquqqa oid cheksiz degan tushunchaga ega bo'lgan qarindoshlarimiz bor. Bu Amerikaga kelib boqmagan, vaziyatni ko'rib boqmaganlar. Amerikaning prezidenti mohiyatda uncha kuchli emas. O fakat şu kongresden çıkan kanunu icra kıldıgan bir organ. Amerika'nın prezidenti 4 yılda bir kısım sayıldı. 2 kısımdan sayılmış, tekrar sayılmış hukuku var. Bu en başta partiyeninki namzatlıkların ötkenliğinki karşı partiyenin adı bilen namzatlıkla sayılamdırıp sayılamda tutulup çıktı. Özünki sayılam mezgil hizmet kılgan, bununki siyasetine himaye kıldıgan, icra oluşuğa akli ve başka cihetlerden yardım kıldıgan adamlarını cüllap hükümet kurdu. Yeni prezident çıkanda 4000 yakın hizmetçiler hizmete çıktı. Onun yukarısı ministri dercik olsa, tövendekisi katı okşaş. Yani Amerika'nın 3. hükümetin 3. bölümü bu adliye bölümü, İngilizce Judiciary Branch deydi, bu Ali Sot Mahkemesi. Bu Ali Sot Mahkemesi'nin ismi avazı ancak köpünç vaxtlarda anılmaydı. Lakin bu kongresden prezidentin hukukunu nazaret kılıp doğru hata diyelerden bir organ doğaçta. Bu mahiyette en güçlük de karışsak mı hatalaşmayınız. Kongresden çıkan kanunu mu, prezidentin kılan işlerini mu, ya ki çıkan emrinin mu, doğru hatalığı şu Ali Sot Mahkemesi'den
Ya bundak degendeki şu yerde toktaydı. Onun aldığı üstüge mağdıgan iş yok. Şuna boğandan ki Amerika'nınki hükümet sistemisi devlet milli meclis Ali Sot Mahkemesi ve prezident küçüge bölüp mevcut olan devam etken bir hükümet sistemisi. Amerika'nın kongresinin kanun çıkardı, prezident icra kılıdı, Ali Sot Mahkemesi'nin nazaret kılıdı ve asas kanunu çendirdi. Allah razı olsun. Bir ticaretçi özü ticaret kıladigan bir adamның mijazini, işlerini, ticaretini bilmese, onun bilan chiqishib yoki ilm setimda bir ish qilolmaydi. Balkim qarindoshlar so'rash mumkin, bu Amerikani biz anglashga, tushunishga nima ehtiyoj tug'ildi deb. Biz ham da albatta 20-30 yildan beri, hatta undan burun tortib bu ittifoqdosh davlatlar bilan bu dunyodagi o'zini dunyo soqchisi va yoki dunyodagi e'tirof qilmasak bo'lmaydigan kuchlar bilan nurg'un muomaladan, nurg'un siyosiy faoliyatlarda, nurg'un ittifoq hareketlarda bo'lib kelgan bir millatimiz bo'libmi, siyosiy tashkilotlarimiz buni jiq hamkorlashib kelgan. Shuna bo'lganlik uchun Amerikaning qanday bir davlat ekanligini bilmay turib, ularning qimmat qarashi, ularning kongress nima ish qiladi, prezidentning huquqi qanchalik, mana bularni bilmay turib, biz bundan keyingi siyosiy faoliyatlarimizda ular bilan hamkorlik va yoki kelishish masalalarini qilolmaymiz. Shuning uchun Amerikani qisqacha anglab chiqqan bo'ldik. Xo'sh, buningda Ömer Kamninki qaytib qo'ydigan so'zi bormi? Menimki qaytib qo'ydigan so'zim shu, ya'ni Bayam Nuri dediğim şu, hem de her qaysi sistem va demokratik sistem degan shu 3 nimadan icraiye, anandaki qonun chiqarish organi, anandaki suddan tashkil topadi. Lekin Amerikada bu haqiqiy ijro qilingan deydi. G'arb davlatlarida va Amerikada. Boshqa davlatlarda, hamma davlatlarda shunday taqsimot bor, lekin bu nima ijro qilinmaydi. Bundan chiqqancha prezident sudga aralashib, sudga prezident amri tushirib, buyruq tushirib, bu nima aralashib ketgan. Shuninga bu Amerikada ana ko'rdinglar buningki qanchalik ijro qilinganligini, prezidentning masalan buyruqlarini bir sudchininki, nayeti bir nahiyaning sudchisining to'xtatib qo'yganini, ko'chmanlar masalasini ko'rdinglar. Yana Amerikada bu nimalar to'liq ijro qilinadigan bir yer demoqchiman. Rahmat. Allah razı olsun. Nuri Türkel efendim nayeti kıska ve nayeti merkezlik şu mağızlık bir düşündürüp etti. Ben hayran buldum ama bu düşündürüşüden pek mağızlık oldu. Kuruluştan tatip hazırlıkça bir kanç minuttan ben düşündürüp koyardı. Hoş, çünkü bu bizim bundan keyingi siyasi faaliyetlerimizde nayet mühim rol oynaydı. Amerika'nın qanday davlat ekanligini çoxum bilishimiz kerak. Xabarlardan, Şinjan xabarlaridan, Jungo xabarlaridan bilib biz jiq zaharlandik yani. Hatta G'arbni mu Xitoy bizga boshqacha tanitganti, kelsak bu yer boshqacha ekan. Shu nurg'un xalqimizning G'arb dunyosiga bo'lgan inkosi, Amerika dunyosiga bo'lgan inkosi ajoyib. Va bundan keyin nurg'un xatolikni o'tkazmasligimiz uchun Amerika, G'arb dunyosi, islom dunyosi masalan bu dunyo bilan biz bundan keyin jiddiy bir savdoga, jiddiy bir kelishimga, jiddiy bir ittifoqlashishga qarab yuzlanamiz. Yuzlanguchi bo'lgan u qarshi tarafning kimligini belirlash biz uchun bek muhim. Onun uchun bu savollarni cho'qim so'rashimiz va buning javobini belirlashimiz kerak. Xo'sh, ammo nayt qisqa bir javob istayman bu yerda. Yana Amerikaningki ichki tashqi siyosati qandoq degan bir savolni so'rayman. Ichki siyosatini jiq sharhlashdanki mencha ko'p nimasi yo'q deb o'ylayman. Tashqi siyosatda, chunki biz tashdagi bir odam, ya'ni sirtqi bir davlat biz yoki sirtqi bir millatmiz. Bunun uchun bundan keyin bizga qandoq qaraydi, biz bilan qandoq nima ish qildi degan masalada. Bundan burun qishlar bo'ldi, tamam o ketdi. Ammo bundan keyin zaten Dunyo Uyg'ur qurultiyi va yoki dunyodagi tashkilotlar va dunyodagi siyosiy shaxslarning fikri o'zgaryapti bugungi kunda. Chunki Xitoy bizni yevitib bordi. Bundan keyin o'xshash 30 yildagi tarixiy tushunchalarimizni bozorga selishga bo'lmaydiganligimizni, 30 yildan beri dunyo bilan qilayotgan tijoratimiz, ittifoqligimiz, siyosiy lobbichiliklarimizni qaytadan yana davomlashtirishga bo'lmaydiganligimizni ko'rib yetyapmiz. Chunki Xitoy bizni 30 yil dunyo bilan bu shaklda menib tursang, ben seni zaten 20-30 yildan keyin yevitma degan maqsadni ishga oshirib, bizni tinchlik, demokratiya, inson haqlari bu degandek narsalar bilan aldab qo'ygan bo'lishi mumkin. Uning uchun buningdan keyingi Amerika bilan nima ish qilish to'g'risidagi
to'g'ri bir yo'lni tepish uchun Amerikaning tashqi siyosati qandoq mengayotidi bu to'g'risida Nuriy Turkel efendimdan men bir buni anglab boqqim bor. Xo'sh. Amerika'daki taşkı siyasetinden söz içişine mındaq bir işki nəslan adlı düşündürüşünü ben doğru görüyorum. Bir sende bu qandaq bir taşkı siyasetindeki bununki asası nim boludu. Qaysi nokta nazar boyunca siyaset ip beriyotidi, devir qarab o'zgarayotgan degan narsa qarsak tushuncha asılışımız biraz asan to'xtaydi. Endi bu ko'rilmalarni kona burunqi diplomatik tariximiz izlab iliq zeriktirib qo'ymay. Shuning uchun shu Ikkinchi Dünya urushidan keyingi tashqi siyoset to'g'risida azroq tushuncha berayman. Bu Amerikaning tashqi siyosati yillardan beri prinsipmi, manfaatmi, davlat manfaatmi degan ikki nuqtai nazarda ba'zi prezidentlar chiqqan chog'da prinsipni markaz qilgan, ba'zilarini o'tirib chiqqan chog'da devlet menfaatini nişan qilgan, shunday ahvolda davom qilgan. Bu Ikkinchi Dünya urushidan keyin Amerika dunyoda bir international system, bu bir xalqaro bir sistemning barpo bo'lishining zo'rligini ko'z tutib, Birleşken Devletler Teşkilatı'nın qurilishiga sabab bo'lgandan boshqa, shu international organization, shu hozirgi davom qilayotgan sud mahkamalar bo'lsin, ticari işbirlikleri olsun, Şimal Atlantik Teşkilatı olsun, bu meselelerde bu ittifaktaşlıkını asas kılan bir siyasi nişanlı, taşkı siyasetinin merkezi gelgen. Hem de bu uzun yıllardan beri İkinci Dünya Urushu'nun tartib tam 11. sentabr vakası kadar Amerika köpünçü vaxtlarda devlet menfaati bilan qimmat ko'z qarashini tamponlik qilgan ahvollarda siyaset etib olgan. Endi bu 11 sentabr vakasidan keyin Amerikaning ittifoqdosh tepish yoki ittifoqdoshlar bilan munosabat qilish masalasi bo'lsin, qimmat ko'z qarashini tashviq qilish, targ'ib qilish masalasi bo'lsin, yoki bo'lmasa davlat manfaatini qo'llash masalasida bir o'zgarish prezident qarab o'zgaryapti. Masalan, George Bushning vaqtida bu dunyoda tinchlikni amalga oshirish uchun cho'qim biz shu ideologiya masalasida demokratiya, inson huquqlarini tashviq qilish orqali bu bir madaniyatlik dunyo sahnasini, madaniyatlik dunyo bir communityni, jamoatchilikni o'rtaga chiqarsak, bu duch kelayotgan masalalarninki oldin og'in bo'lamdiki degan maqsad bilan shu demokratiya, inson huquqlarini dunyoga targ'ib qilishni asos qilgan, ya'ni qimmat ko'z qarashni asos qilgan bu nimani tashqi siyosatni ekmangan. Keyin ondan keyin bu nimaga kelgandan keyin Obama kelgandan keyin Iroq urushi, Afg'oniston urushida Amerika o'zini orzu qilgandek natijaga erishgandan keyin bular bu pragmatic deymiz, bu realistik bir nimani o'tirg'i chiqarib siyosiy tashqi siyosat maydonini bu balans qildilar. Hatto vaqt kelgan chog'da bu davlat manfaatini qimmat prinsipini asos qilgan tashqi siyosatni oldiga o'tkazadigan mushtaqil vaziyat o'tirib chiqqan. Endi buning ba'zisi amalga oshdi deb o'ylaymiz. Masalan, Osiyo Pasifikda bu devlet menfaatini asos qilgan tashqi siyosatda ma'lum darajada o'lim ko'zi ko'rildi. Masalan, bu muhit asrash masalasi bo'lsin, rayon xarakterlik bexatarlik masalasi bo'lsin, ticari iqtisodiy masalalar olsun. Çünkü 2018'de Obama sanaga chiqqan chog'da dünya iqtisodida bir cho'kish holatda bu sanaga chiqqan. Buni o'ngshashga bir sharoit bo'ldi. Lekin bu George Bush boshlagan qimmat prinsipni asos qilgan tashqi siyosatiniki ikkinchi o'ringa o'tib qolganligini bizning Uyg'ur siyosat kuchaytirishlarimiz buni ko'rib yetdi deb bilaman. Chunki mening suhbatlarimda shu ko'z qarashlar bir-birimizga o'rtoqlashgan. Endi hozirgi yangi hukumatning tashqi siyosatiga kelsak, yangi hukumatning tashqi siyosatida tabii aniq bir ro'shan bir maydon o'tirib chiqdi. Lekin bu bizga ro'shan maydon chiqdi deganda ko'pincha vaqtida Xitoylar bo'lgan munosabat qanday bo'ladi degan narsa qaraymiz. Bu yerda bizning ko'rilmalarningki diqqatini qo'zg'aydigan, hatto xo'shal qiladigan bir yangi o'zgarish bo'lyapti deb o'ylayman. Chunki o'sha o'tgan oyda Amerika hukumatining e'lon qilgan davlat bexatarlik asosida strategiya planida
terrorizmning Amerikada etkildiği tashqi siyosiy davlat bexatarlik tahdidini Xitoy va Rossiyaning ostiga qo'ydi. Shunday olganda hozir bu yangi hukumatda Amerikaniki davlat bexatarlik tahdidi deb qaralgan omil Rus va Xitoy. Onun qası terrorizm. George Bush'un zamanında olsun, Obama'nın zamanında olsun terrorizm aldırdıydı. Yani bu yerde bir özgürlüş, bir buruluş haleti şekillenmedi. Şimdi hem de jığıp bitken çağda Amerika'daki tashqi siyaseti, kıymet göz qarash asasındaki tashqi siyaset mi, ya ki devlet menfaat asası tashqi siyaset mi gen bu özgürlüş tamponluk meselesi, hükümetin almışı yeni bir partinin tahtı çıkışıyla özgürlük durduğun ve dünya vaziyetinin özgürlüşe karabıp özgürlüğün bir tashqi siyaset. Amerikan tashqi siyosati jığıp bitken çağda vaziyet qarab turib, devletin içindeki iqtisadi, ticari, bexatarlik meseleleri qarab, devletin sırtideki meseleler qarab turib, bu iki meseleleri balans qilib turib, davom etayotgan bir tashqi siyaset. Demek ki Amerika'nınki tashqi siyosatida bizga fursat bor demakki. Yani fursat izlasak, agar ma'lum tashqi ishlarda başka milletler bilen, başka fikirler bilen hemkarlaşıp durup özünki kıymetini dünyaya hükümran kıldığın bir fırsat bor deb o'ylasak bo'ldi ekan. Çünkü Türkiye'nin tashqi siyosatida Türk milletinin yoki Türk devletininki bexatarligi birinchi o'rinda turadi. Yani Türk devleti özünki yani Milliy güvenlik konseyi degan o'rin devletinin bexatarligi birinchi o'rinda turadi. Yani bir fırsat yok yani. Türkiye devleti özünün bexatarlik üçün en mühim o'ringa shuni qo'ydi. Ammo Amerika o'zining qimmat qarashini vaqti kelganda birinchi o'ringa qo'ydi. Iqtisodiy qarab, siyosiy tarafga qarab turib degandek men shunchalik his qildim. Ömer akamga so'z qilish fursati bersak, Ömer aka sizlar ekranga bir qarasizlarmi, shu kameraning surati chiqadi. Kameraning suratini bersangizlar, nima suratlari chiqadi. Surat o'chib ketib qoldi. Sizning mübarek yüzlerini görüp durup baranız. Hem de çıktı, tamam. Çıktı mı? Çıktı. Sizning bunun katıdığın sözleri bolsa endi ma'u nima belki biraz hata tushunib qoldik. Albatta Amerikaniki qimmat qarashi bor. Qimmat qarashiga ega chiqadi. Shu qimmat qarashlar ustiga qurilgan bir davlat. Bu qimmat qarashlarini qo'g'dash uchun, uningga ega chiqish uchun nurg'un fidokorliklarni qilgan. Lekin boyam degandek Türkiye bilan selish tursak, milliy bexatarlik meselesi onun için milliy manfaat meselesi birinci mesele, Amerika için ikinci mesele desek bo'lmaydi bu yerda. Bu yerda milliy bexatarlik meselesi mi, milliy manfaat meselesi mi Amerika için birinci mesele. Şimdi bizningki meselemizga taqashgan chaqda endi Xitoy bilan bo'lgan munosabatlar bizning kelajagimiz uchun bular Amerikaningki Xitoy bilan bo'lgan munosabatlarning kelajagi qanday bo'ladiganligi bizning taqdirimiz hozirgi sharoitda dunyoning taqdiri uchun nihoyatda cho'ng bir masala. Chunki eng cho'ng masala hozir shu Amerika Xitoy munosabatlarining kelajaginingki qanday bo'ladiganligi. Bu yerda ba'zi nimalar bor. Amerikada o'xshamagan ko'z qarashlar bor. Hozir ba'zi ko'z qarashlarda Amerika bilan Xitoy cho'qim bir to'qinish paydo bo'ldi Amerika bilan Xitoy orasida. Milliy manfaat tufayli, milliy bexatarlik tufayli, dunyoga bo'lgan hokimiyat tufayli Amerika bilan Xitoy orasida cho'qim bir to'qinish bo'ldi degan bir nazariya bor. Masalan, buningda professor John Mearsheimer degan adam bu deydiki, bu cho'qim bu Xitoy bunda turmaydi, buning taraqqiyoti davom qildi, iqtisodiy kuchaydi, onun bilan siyosiy nufuzi kuchaydi, nufuzi kuchaygan sari bu shu o'zining rayonida bir hamma nimaga hokim bir davlat bo'lish, boshqalarni o'zining ta'siri ostiga ilishga tirishadi. Shu chaqda Amerika bunga ruxsat qilmaydi, shu yerda bir to'qinish bo'ladi deydi. Buningga shunda bu qilishi mumkin, buning oldini ilish kerak degan ba'zi ko'z qarashlar bor. Masalan, Graham Allison degan professor yaqinda bir kitob chiqardi. Amerika bilan Xitoy orasida urush bo'lamdi deganligini endi. Shuningga bu urushning bo'lmasligi uchun, chunki Amerika mavjud bir qudrat
Xitoy bir yükselivatkan bir kudret. Bununla tarihi jarayonlarni so'zlab chiqib, tarihi shuni tarixda bo'lgan voqealarni so'zlab chiqib, shuning bilan selishtirib, bu Amerika bilan mushundaq mangsa Amerika bilan Xitoy orasida bir to'qinish chiqishi mumkin. Buning uchun tadbirlar ilinishi kerak degan ko'z qarashlar bor. Boshqa ko'z qarashlarda yo Amerika hech qachon Xitoyga raqib bo'lolmaydi. Uning iqtisodiy masalan ko'p turilgan bir iqtisod yaqinda bu iqtisodiy krizga duch keldi. Masalan, Anne Stevenson Young degan ayol o Xitoyniki iqtisodiy yaqinda bir krizga duch keldi. Shuning bilan Xitoyniki Amerika bilan raqobatlashishni misal qilmaydi degan ko'z qarashda. Hamda bu bizningki bir necha yil avval bir cho'ng bir odam bizga shunda bir nima degandi. Ya'ni Uyg'ur masalasining kelajagi qanday bo'ladi deb biz savol so'ragan chaqda Uyg'ur masalasining kelajagi Amerikalar hamda bizda birinchi Allah, ikkinchi hamda Amerika bilan Xitoy munosabatlariga qarashli. Agar Amerika bilan Xitoy chiqsa, kelgusida dunyoni birga boshqaraylik, biz birga manfaat birligimiz var bazı noktalarda. Şununla birle başvuraylı, birle dost olup öteyli dese Uygurların işi tersdir. Eğer Amerika Sovyet karatkan siyasetine Xitayga tutsa, çünkü Amerika üçün Sovyetler karatkan siyaseti inekti Amerika'nınki. Çünkü Sovyetlerini yıktı Sovyetlerini. Şunun bilen bunda bir eğer siyaset bo'lib qolsa, u chaqda sizlarningki ta'limlar kelgan bo'ldi degan hamda. O birinchi albatta Uyg'ur xalqining o'ziga qarashlik, lekin sirtqi omillarni nihoyat muhim. Uyg'ur xalqininki mushu da'vosiningki g'alaba qilishi, o'zlariningki orzu umidlarining amalga oshishi uchun bu sirtqi omillar ko'p muhim. Bu muhim bo'lganligi uchun u odamning digini to'g'ri bir nimitdi. O shuningga dediki bizga sizlar hozir chunki Amerikaningki Xitoy qaratgan siyosati aniq emas. Xitoy bilan do'st bo'lib o'tamdi Amerika yoki Xitoy bilan dushmanlashamdi. Ya'ni raqobatlashamdi, bir raqobat kiramdi. Ammo bu aniq bir siyoset belgilangan siyoset emas. Bu anda hozir bu Trump hukumati bilan bazı kabinet a'zolari ichida biraz o'tirda nimalar bor. Ko'z qarash ayriliklari var. Çünkü yaqinda masalan Nurimi deb o'tganda hamda Amerikaningki mudofaa ministri buni ochiq bayon qildi. Xitoy bilan Rossiyaningki terrorizmdan cho'ng tahdid bo'lganligini buni ochiq ifodaladi. Uningda yaqinda bu FBI'ninki reisi, FBI'ning mudiri Xitoyning cho'ng tahdid ekanligini, hatta Xitoyninki mushu Amerikada turayotgan Xitoy o'quvchilarining Xitoylarninki muhim ishi o'rinlarda ishlayotgan Xitoylarning ya'ni Xitoy o'quvchilarining Amerika uchun Xitoy bir tahdid ekanligini ifodaladi. Bu hozirgi sharoit garchi hukumatda bir nima bo'lmasimi, mushunda Xitoy bilan bir to'qinish tarafga mangadigan, bir manfaat to'qinishiga duch keladigan bir yo'nalish qarab ketib boradi. Shuningga balki kelgusida bizga fursatlar chiqishi mumkin. Ammo hozir Xitoy Amerikani tashqi siyosatini, shu Xitoy qaratgan siyosatini mushu Shimoliy Koreya masalasida bir guruhga ilib olgan bir nima bor. Chunki Xitoy Amerikaga Shimoliy Koreya masalasini men hal qilaman, men sana hal qilib berman, buningda men cho'ng rol o'ynayman deganligi uchun Amerika hukumati hozir Prezident Trump bu kishilik huquq masalasi o'zining qimmat qarashlarini bir tarafga tashlab qo'ygandek bir manzara bor bu yerda. Chunki hech qachon hozirgacha Trump kishilik huquq, demokrasiya, erkinlik degan nimalarni talaffuz qilmadi Xitoy bilan bo'lgan munosabatlarida. Uningdan hatto Janubiy Jungo dengizi nihoyat cho'ng bir masala. Hatto bunimi hozir og'ziga olmayotdi. Hozir bir necha oydan beri Janubiy Jungo masalasi degan masala Amerikada shundoq siyosatchilar tomonidan tilga ilinayotgan jiddiy masala bo'lib munozara qilinayotgan masalalar bir mundaqcha aytgan chog'da bu unutilib qoldi. Hozir tilga ilinmaydigan bir darajaga kelib qoldi. Demak,
bu yerda Xitoy hukumati bu Amerikaningki Xitoy bilan bo'lgan munosabatlaridagi mushu nimadan foydalanyapti. Xitoy hukumati bu Koreya masalasini ilgari surib, men buni hal qilaman deb, Amerika shuning qarab bu hal qiladi deb, bu masalaga qarab turib, vaqt o'tib boradi. Vaqtni uzatyapti ve o'zi bir tarafdan o'zininki Amerikaga qarshi o'yinlarini o'ynayapti. Masalan, Amerikaningki dünyadaki nimasini ojizlik uchun o'zininki nüfuzini siyosiy, iqtisodiy, harbiy nüfuzini oshirish uchun nihoyatda tez surat bilan ilgilab menyapti Xitoy. Bu Xitoyninki masalan bir valvoq bir yo'l projesimi mushu nimasiningki maqsadlarini amalga oshirishiningki eng cho'ng nimalardan biri bu. Hamda projelaridan biri. Allah razı olsun. Rahmet. Men yana sizlarga so'z beraman. Chunki bu masalada bu bir ayrim tema. Xitoy bilan Amerika munosabatlarida yana sizlarga so'z beraman. Buni yana biroz to'xtalishimiz kerak, chunki biz muhim ko'ngil bo'ladigan temalar bu. Nuri Turkel efendim, birazdan oldida şu Amerika'nın qimmat qarshi ve davlat bexatarligi masalasida bir o'zgarishchanlikning bog'liqini degan mush gapning o'zini fursat deb his qilgandim men. Chunki ba'zan davlatlar bor, qimmat qarshimi yo'q, agar bo'lsin faqat o'z davlati uchun ham kurash qiladigan. Shunday yerdan ne yapmak tez oldu. Bundan keyingi ittifoqdoshligimiz ve savdimiz da xato paraz taxmin o'tirib chiqib qoladi. Ömer Kam'ның sözüdün sizningki yani bununla qo'shimcha yoki bununla qarshi yoki buni qo'llaydigan bir inkasınızı anlab baksam, bunundaki ikinci tema qo'ysin. Ömer efendi bu muhim halklık meselelerini dert etken bir yerde neymiş ki bu Amerikalıklar daim devlet menfaati tutsa neymiş ki bu kısmet göz karşı bu insaniyetin teşvik kıldıran pozisiyada turdu degan sual yapılan buluş mümkün. Hem de bulatma şu Irak uğraşıdan keyin Amerika'daki dünya sahnesinde şu insanperverlik meselesi tutkan pozisiyasida O'rta Sharqdagi ixtilof tutkan pozisiyasida tushuniksizlik, taraf tutadigan ahvol bo'lganligi uchun ba'zi vaqtida bu Amerikaliklarda insonparvarlik va prinsip asosida tashqi siyosat yurgizgan vaqtlar bor desa, buni o'qigan, anglagan odamlarga bu mantiqsiz anglanadigan bunday bir kayfiyatni shakllanishi mumkin. Lekin bu davlatninki bu qanday o'tirib chiqib qolganini tushunsak, bu masalaninki tegiga chiqish mumkin. Bu Amerika'ya keçip kelgan o'z vaqtida kelganlarning kelgan dastlabki mezgildagi Amerikaliklar bo'lsin, keyin Ikkinchi dunyo urushidan keyin ko'chman sifatida kelganlar bo'lsin, buning hammasi Amerikada o'zining tug'ilgan yerdagi autokratik hokimiyat, podshohlik tuzumi, diktatorlikdan voz kechib kelgan insonlar. Shu bu davlatda insoniyatninki huquqiga hurmat qilish kerak. Inson tug'ilgan chaqda qo'shal bo'lish, yashash, boy bo'lish, fikrni erkin qilish, izhor qilishdek huquqi va degan narsa ma'lumotning ideyasi sinib ketgandir millat bo'lgani uchun. Qur'oni Karimda bor. Bir yerda birisi ezilibdi desa, buningga bu o'ziga bog'lay oladi. Bu bog'lay oladigan sababi bu yerga kelganki dastlabda Angliyadan kechib kelgan bo'lsin yoki keyin bizga o'xshab kelganlar bo'lsin, hammasiningki Amerikaliklar bilan yıllardan beri bu ortaklaşıp ketken bir kıymet göz qarash ortaklığı var. Öz vaqtida Angliyada keçip kelganlar bu qandaqsiga bu shirkatning beshimi bir adam, davlatning beshimi bir adam, sud mahkamaning adami bir adam bo'ladi. Bu qandaq ish bu deb ashundan bu ashundaq bir sistemda keçip kelgan bo'lg'achqa, Nabay ta'kidlab o'tgandek bo'lib o'tgan. Beraber mundaq bir davlat sistemasini o'tirib qo'ygan. Şu bir yerde bu xalqning ichida shunday bir ideya bor. Sen bana ağanlı, çarçıganlı, çaresiz qalğanlı bəginlər. Şunu da qaraydigan bolsaq, bu Amerikada aşağı bir muhit bo'lg'achqa, akademik muhitida bo'lsin, jamiyatda bo'lsin, yoki bo'lmasa xizmat yerlarida bo'lsin, bularda bir kashfiyotchilik, haqni araydigan bir madaniy bir xarakter va bir xalq. Shuning uchun bu tashqi siyosatda ko'pincha vaqtida bu debate deymiz, bu munozara devlet menfaatini yoki prinsipni asos qiladi. Agar devlet menfaatini markaz qilgan bo'lsa, qachon prinsip ko'chimiz deydigan shunday
daim özgür durgan bir pozitsiya. Bunun İngilizce'de is it interest based or principle based foreign policy de soruşudu bular bir-biridir. Yani şuna abay bu gap biraz çunkur gitip kaldı. Bu temada kim paranlasak oldu da başta. Ikine Ömer efendim degende aslında bizge yaxshi paylık şaraitlar gözümüzü görüp durmadı bu yine özgür işlerdi. Yani demek çoğunuz Amerika'da yaşayan xalqlar arasında insanın hukukunu qoğdaş degan bu qimmat qarashi bu ezelden bu yıldızlık aleti var. Eğer Amerika devleti tashqi siyoset tarafda boshqa millatlarga da'vo qilayotgan qimmat qarashlarini, yani insonning huquqini qo'g'dashdan iborat qimmat qarashlarini da'vo qiladigan bo'lsa, yana bir kuni masalan vaqtliq Jungo bilan birlashish yoki qo'qqash boshqa davlatlardan yoki bu da'voni suslashtirib qo'yadigan avval yuz bergan taqdirdami bir kuni yana Amerika xalqining ichidan yani bu qimmat qarashini davomli o'ttirib silib chiqadiganlar, hatto prinsip o'rniga ko'tarib chiqa oladiganlar bor demoqchisiz. Xo'sh. Bundaqda ikkinchi masalaga o'tsak, bu Trump degan odam bizningki biroz biznimi gangirtib qo'ydi, dunyonimi gangirtib qo'ydi, Xitoynimi gangirtib o'tdi. Ya bak aqlli odammi, tijoratchining ichidan chiqqandan keyin. Trump qanday bir odam? Chunki bundan keyin agar u huquq bilan bo'lib qolsa, albatta bizning siyosiy yo'llarimiz bilan, bizningki da'vo odamlarimiz bilan ko'rishadigan ish chiqadi. Sharq Turkiston davosini anlatadigan ish chiqadi. Masalan, bu yaqinqi o'tganki 2 hafta ichida Gollandiyaning podshosi Tibet va Uyg'ur masalasini Xitoyning oldiga qo'ydi. Bu podsho jamiyatining ichida ba'zi kishilar deydi, tunji qitim Xitoyga podsho jamiyatidan va Uyg'urni bo'zaq qilma, Tibetni bo'zaq qilma deganlar, bu qadam tunji qitimliq deganlar bor. Gollandiya xalqimi buni jiqqa nim qildi. Shuningdek Trump kelgusida Xitoyga qarshi undaq gaplarni qilamdi, nim deydi. Bu masalada Trumpni bir qaysinglar yaxshi tushuntirib birsizlar. Uni sizlarga qo'yib bersam, Trumpni tushunib aqlib borasiz. Trump'da nima? Sizlar qaysinglar yaqinroq Trump bilan, yani uni. Ya bu Trump hozir nima albatta Trump'ninki prezident Trump'ninki qandaq bir siyosat tutadiganligi, Xitoyga qarshi qandaq bir siyosat elib beradiganligi mencha aniq emas texichu, aniqlanmagan. Ba'zi yerda shu manfaatga qarab, oladigan nimaga qarab, bayam siz dedingiz tijoratchi bo'lgandek, oladigan nimaga qarab bu siyosat o'zgaramdi. Buni tasavvur qilish mumkin emas. Chunki boshda chiqqan chog'da masalan ko'p umidlar paydo bo'lib ketdi. Masalan, o'zininki saylam nimalarida hatto Xitoyni Xitoyga hujum qildi, Xitoyga chiqqandan keyin hokimiyatga kelgandan keyin Xitoyga qarshi qattiq siyosat ilib boradi degan bir nima mavjud deyildi. Bir ko'z qarash. Va kelib bu shunda bo'ldi. Chiqiblar bir necha kundan keyin bilasizlar Tayvanninki prezidentini telefon bilan Tayvan prezidenti telefon qildi. Bu nihoyat cho'ng bir signal bo'lib hammaga nima shunda ko'rildi, qaraldi. Dediki masalan tunji qitim bir Amerika prezidenti Tayvanning prezidentiga telefon qildi. Bu Xitoyning qattiq noroziligiga sabab bo'ldi. Bo'ldi, ammo keyin Xi Jinping bilan ko'rishgandan keyin bu nima butunlay o'zgardi. Shu burunqi siyosatga qaytdi. Burunqi siyosatda shuga bir Xitoy siyosatini bu hukumatning bu hokimiyatning shuni qabul qildiganligini nimqilib Xitoy anaqaki Tayvanni mandat ketgan chog'da Tayvanni tashildi. Tayvan prezidenti bilan ikkinchi qatim hatto u prezidentniki o'zining talabi bo'lgan bo'lsa-mu hech qanday gap qilmadi. Ammo hozirgi nimada balki shu Shimoliy Koreya masalasida boshqa masalalarni hozir bir tarafga qo'yib qo'yayotgan bo'lishi mumkin. Chunki hozirgi eng birinchi Amerikaningki Osiyodagi Sharq Osiyodagi eng cho'ng nimasi tahdid, hamda Amerikaningki milliy bexatarligi uchun, milliy manfaat uchun eng cho'ng tahdid bo'layotgan nima? Amerikaningki ittifoqdoshlari uchun rayondagi Shimoliy Koreyaning o'sha yadro qurol masalasi. Buningda hamda Xitoy nihoyatda cho'ng nima o'ynay oladi. Hamda rol o'ynay oladi. Shuningga bu Amerika shuni biladi. Shuningga hamda balki shunda ko'z qarashlar bor. Balki shu sababdan hozircha Trump
Xitoy qaratgan haqiqiy iliqinmasini ma masala hal bo'lganicha nima qilmagan bo'lishi mumkin deb. Ammo hamda Amerikani bayam Nurimi deb o'tgandek bu yerdagi insonlarning o'zininki qimmat qarashlari va shuninga ega chiqib shu asosda menib kelayotgan xalq bo'lgandiki hamda Amerikaning yuqori qatlami oliy darajalik nimasi prezident idorasi masalan bu masalaga ko'ngil bo'lmagan bila masalan Uyg'ur masalasiga kelsak onun tuvan qatlamdagi rahbarlar masalan tashqi ishlar ministrligidagi bo'lsin hukumatningki tuvan qatlamidagi o'ttiri qatlamdagi o'ttiri qatlamdagi rahbarlar ya'niki idorachilari bu masalaga qattiq ko'ngil bo'lyapti. Shu bo'layotganliginingki necha nimalarimi bor masalan uningki isbotlarimi masalan necha qitim o'tgan nimada o'sha Amerikaningki hukumati qarashlar hukumat tarafidan nima qilinadigan diniy erkinlik komiteti va shu qattiq Xitoy qarshi bayonotlar e'lon qildi. Masalan yaqinda shu Malayziyadagi 11 bal masalasida Amerika tashqi ishlar ministrligi birinchi qitim nimarak yumshoqroq ikkinchi qitim xeyli qattiq bir bayonot e'lon qildi. Yani bu asan bir ish emas bir davlatningki şu 11 Uyg'urning masalasiga aralashib u masalani bir tashqi ishlar saviyasida bunga norozilik bildirib Xitoyga bu Malayziya hukumatiga buni Xitoyga bermadi nima qilishi bu nayta cho'ng bir signal Xitoy uchun. Shuningga Xitoy nayta buningdan norozi bo'ldi, noroziligini bildirdi. Uning sirtida Amerikaning bayan nima deb o'tgandek hamda qonun chiqarish organi bor. Nayta kuchli Nurining bir degani to'g'ri chunki bu Amerikaning bu kongresi boshqa davlatlardagi parlamentlarga o'xshamaydi. Chunki boshqa davlatlardagi parlament a'zolarininki salohiyati, kuchi mayadagi kongressmenlarning ya senatorlarning kuchidek emas. Bu yerdagi senatorlar, kongressmenlar o'zining partiyasiga vaqt kelgan chog'da o'zining partiyasiga qarshi tura oladi, qarshi bo'lgan qarorlarni qabul qila oladi va o'zi ishongan nimada noyteliqi chin ma'noda. Shuning uchun bu senatorlar, kongressmenlar bularninki bizga bo'lgan qiziqishi kundan kunga eshiyotidu. Yani Amerika Kongresi bilan biz to'g'ri bir şekilde siyasi faaliyetlerini yaxshi ilib ma'nolaydigan bo'lsak, Xitoyga besim qilish ehtimoli %50 bor deganga. Eng cho'ng besim shu yerdan bo'lyapti hozir. Shu kongressmenlar, biz shu kongressmenlar bilan bu yerda eng cho'ng nimalardan biri bor. Masalan, rahbarimiz Mishada, Washingtonda, bu yerda Uyg'ur Amerika jamiyati va Dunyo Uyg'ur qurultayining vakillari va shular hammasi bu yerda siyasi faaliyet qatnashayotganlarning hammasi bu faoliyatlarda kongress bilan Amerika kongresi bilan yaqin munosabat qurib, yaqin munosabatlarimiz bor, qarorlarni chiqaryapmiz. Shu yerdan guvohlikdan o'tish yig'inlari tashkillayapmiz. Mana atdagi bir konferansimiz bor. Yana 5-yilda bir yerda bir Uyg'ur madaniyat kuni va mush orqali mush kongressdagi do'stlarimizni kuchaytsak, do'stlarimizni ko'paytsak bu kongressmenlar onun ikinci hozir yaqinda o'gin bir xat yozilmoqchi bu hukumatiga nima Trump hukumatiga tashqi ishlar ministrligiga o'sha Uyg'urlar masalasida bir necha kongressmen qo'l qo'yib shu tunigan u xat tayyor bo'ldi bu xatni avatmoqchi. Demak da'vatni bu yerda har jihatdan yuqori darajalik prezident Trump o'zi shaxsan bu masalada masalani o'ttirib qo'yib bu masalani tilga olmagan bo'lsa-mu tuvan o'ttiri darajadagi şu hükümet xodimlari ve parlament a'zolari ve başka xalqaro tashkilotlar Amerikadagi bu masalaga jiddiy ko'ngil bo'lib bu yaqinki bu Xitoy hukumatiningki bisimi haddidan ziyoda inson qiyofasidan chiqqan bisimlari bu yerdagi insonlarni harakatga keltiryapti ve nurg'unlagan faoliyatlarniki elib berilishiga ve müşkatlarının yazışıga, bayanatlarının çıkışıga sebep oluyordu. Allah razı olsun. Nuri Türkel efendim, bu Trump doğrusu kısaca bir sizin ağızlardan bir ne sanmak bakın? Qaysanlanda şu 2016-11 ayının yazı televizyondaki sonralıdı bu Amerika'nın hazır prezidenti orada köp uçurlarını görüyordu. Bazı nesler külükülük
Cüvi Nerstan görüvatsa, ümitsizlengen ahvalına bağlan buluşum mümkün. Endi bu Amerika'nınki bu Trump'ın bugün sahne çıkışımı bir tasadifi ahval emas. Bu bundaq bir Trump okşaş par dercilik milletçilik göz karşı yazdı dünyanın hamma yerlerinde keng ko'lamlik targ'ib qilinayotgan va ma'lum darajada siyosiy sahnaga chiqishga omil bo'layotgan bir vaziyatni ko'rib turyapmiz. Buni Polshada ko'rdik, Vengriyada ko'rdik, hatta Germaniyada bu ko'rildi. Az ondan keyin bu Trump'ın ki bugünkü bu sahneге chiqib qilishda necha turli sabablardan chiqqan bir ish. Birisi bu burungi prezidentlarga bu Amerikadagi ishchi sinf aqtalliklarininki huquq manfaatlari taz e'tiborga berilmagan. Ondan keyin bu konservativ guruhdagi Amerika xalqiniki ko'z qarashlari toza hurmatga qadrlashga erishmagan. Ondan keyin tijoriy masalalar shu Amerikadagi fabrikalarning sirtqa chiqish yetkazib ketish sababidan ishsizlik masalasi. Ondan keyin bu ko'chman masalasi, shu musofirlar masalasi degan o'xshash har turli masalalar Trump'ning sahnaga chiqib qolishiga bir uzundan beri yig'ilib qolgan bir yig'ilib shundoq bir hodisaning o'rtaga chiqishiga sababchi bo'lgan bir ish. Endi bu Trump sahnaga chiqib prezident bo'lib saylanib chiqdimi degan narsani bu Amerikaning siyosatini cho'nqurlab kelsak bu suhbat uzrab ketadi. Lekin bu ko'rurmanlarga bir narsani eskartish zarur. Amerikaning prezidentininki bu hozir prezidentning 4 yil bu amalda o'tiralishi yoki bo'lmasa qayta saylanishi yoki bo'lmasa muddatini ishdan chiqib ketishi hozir davom qilayotgan tekshirishga bog'liq. Sizlarning balkim xayringlar bordek Donald Trump bir Amerikaninki 45-yil prezident bo'lish sifati bilan Amerikaning adliya sistemasiga, Amerikadagi matbuotning roliga, Amerikaning hatto kongressga, sud mahkamalarga bo'lgan tushunchasi ro'shan bo'lmasmi belgisiz holatdagi odam bu. Masalan, Amerikaning adliya ministri va FBI mustaqil bir organ. Amerikaning adliya ministri garchi prezident tarafidan xizmat tayinlangan xizmat bo'lsa, Amerikadagi eng chong qonun ijro qilgan bir ministerlikning rahbari bo'lish bilan bu prezidentning mustaqil turgan bir organ. Lekin bu odam eng oddiysi Amerikaning prezidenti bo'lgan Trump shu adliya ministrini o'zining bir ittifoqdoshidek ko'radi bu bir. Ikkinchidan bu hukumatningki Amerikaningki shu federal hukumatiga bo'lgan tushunchasi hozir ro'shan emas. Masalan, hozirgacha albatta o'tganda 4000 ga yaqin odam yangi prezidentlar xizmat chiqishi kerak. Hozir shu yuqori qatlamda Amerika prezidenti tayinlab, Amerikaningki kongressdan tasdiqlaydigan xizmat o'rinlarining ko'p sonisi bo'sh. Ministerlari yeri kep bo'lgan bilan ma'lum ministr universitetdagi nurg'un ofislar, nurg'un xizmat o'rinlari hozircha bo'sh. Ya'ni yig'inchoqlab aytsak yig'inchoqlab aytganda bu odam birisi bu oila tijorat dunyosidan kelgan bo'g'achqa bu hukumatlarning hech tajribasi yo'q. Bundan keyin xalqaro vaziyatdan hech qanday tajribasi yo'q. Hatto ba'zi xalqaro eng boshda so'zlab o'tgan Amerikaning ikkinchi dunyo urushidan keyin o'rtaga chiqargan shu xalqaro sistemdanmi to'g'ri qo'llab ketmaydigan, tushunib ketmaydigan bir tajribasiz prezident. Shunda bu adam qarab turib Amerikaningki siyosatidan umidlanmaslik kerak. Bu yerda mustaqil matbuot bor, mustaqil parlament bor, sud mahkamalar bor. Bu prezidentningki kelajagi ya bundaq tuzilishi mumkin bir necha yil va bir necha oy ichida. Xo'sh, rahmat. Alloh rozi bo'lsin. Mushunchalik tushunib turlar bu qitim Alloh xolis kelgusi zamonlarda taxmin yaxshi tushunishga erishimiz. Amerikaning bu Trump maydonga chiqqandan keyin ko'chmanlar siyosatida jiddiy o'zgarish yuz berdi. Bir qancha davlatlar, hatto 7 davlatni cheklab etdi kirishni, masalan, shaxslarning, kirayzanlarning. Uyg'ur muhojirlarining Amerikaga ko'chishi, yoki Uyg'urlarning berib o'ltiraqlashishi, yoki multaji bo'lib siyosiy panohlik talab qilishida buningga ta'sir ko'rsatdi. Chunki bizningki nurg'un qarindoshlarimiz davomli yozayotdi, bizlarga yozayotdi. Yevropaga ko'chishni maqsad qilayotgan minglarcha odam bor. Amerikaga ko'chishni maqsad qilayotganlar, Kanadaga ko'chishni maqsad qilayotganlar va bularga nisbatan muhim bir jip kuchi bilan ta'minlasang degan.
Yani köçmenler siyaseti bizga qanchalik ta'sir ko'rsatdi? Uyg'urlar. Nuri. Bu yeni prezidentinin ki köşmen meselesi tutan siyasette azınlıklı bir özgürlük kanun yolu bilen oturup çıkan özgürlükünü görmegen bolsak mı siyasi tüz ve bununki özünün pozisiyası sebebiyle Amerika'nınki köşmen bulutmuş misafirler köşmen işi biraz kıyılışıvatıdı. Hem bir yerde bu Uygur bunu sütülen Amerika'nınki şu siyasi panarlık kanunun kaçlık menfaat görün olduğu diyelim yıllardan beri Amerika'daki mutlak gösterdik edenler siyasi panarlıklar bir yerde kapka var. Burunku kargançada bu vatandaki azap okubetmek değişik etken için English country condition'daydı. Vatandaki vaziyet değişik etken için bu Trump sahneye çıkışını aldı da Uygurların bu Amerika'da misafirlik ilticasından katkılış kişileri biraz kolaydı. Ama diyende bu Amerika'nın kongresten bu misafirlerini bulatın siyasi panartlaydıqalan azayçı gerek, bu giriş, bunu kılış gerek de tepsili kanun çıkmagan bolsa yeni prezidentninki misafirler programmasına iltica kıldıqalarının sanını ma'lum yol boyunca azarçımız gerek diyen bir sözüyle bu çınış ahvalı oturuğa çıkmadıdır. Mesela iş gücürüşte, tasdiqlashda, burunqadan tasdiqlashadigan, uzun vaqt ketadigan, hatta acizsiz dastlabki qadamdan o'tamaganlar sotib ketadigan ahvollar chiqadi. Endi bu yerda bu mushunaq davom qilamdi degan savol kelsak, balki shunday davom qilish mumkin. Bundan texnik tasdiqlashib ketishi mumkin. Lekin bizde ko'pincha Uyg'ur jamoatchilikda bu tübetlikle Amerika'ya vasıtan siyasi panaq degan bir gaplarni ko'p anglaganman. Bundan bir narsa yo'q. Ben o'zim bir advokat bo'lish üstünden ve köşmen çıkıp bakan bir adam bo'lish üstünden şuna diyelim Uygurlarnınki siyasi panaq ilticasını qabul qilish nisbati bence Amerika'da en yuqori deb qarayman shaxsan. Shunday. Shunday evzel bo'lmagan sharoit ostida shunday faydasız bir siyasi muhitimi Muşunda köşmeler karşı siyasi nokta nazardaki bir prezident hüküm süratan devlet tutup mu? Yani şuna değişkin mümkün ki Uygurların siyasi panarlık bilen muhabbet kazanış nispeti başka izlegen millet ve başka halk karganda yani onu yukarı. Uygurlarni Amerika'ya köçürüp ekiliş ihtimalliğin var mı mesela? Amerika'da misafirlik yolundan iki xil yolundan Amerika misafirlik mesela refugee olarak geliş mümkün. Birisi bu Birleşken Devletler Teşkilatı'ndaki misafirler konusundaki interview kılıp biz birlikte devlet kuşup ekildiğin yolundan bir yol. Bunu bu undala özkenmeydi. Hükümetin programı islan kilidi. Makağalla okumucu vizden, seyahat vizden kildiğalla bir yerde kilip bir yerde iltica kıldı. Ulanı siyasetana iltica isteydi. Hükümetin ki yolu bilen tekşirişiden Birleşken Devletler Teşkilatı'nın kildiğalarını misafirler, refugee deyimiz. Bu işkilisi kanun cihetki ölçüm okşayış boğan bilen beciriliş ehvalı yolu okşamaydı. Birisi de hükümetin programısından özleri ekilip yerleştirdi. Kalan türdekiler özü kandak beyzide kelsin. Kelgendin ki iltica kılıp Avrupa okşamaydı bir yerde aduka tutup iltica kıldı. Avrupa okşayış men siyasi panaflarında Yani iltica kılıp kelgenler için siz şahsi advokat bolaş sübütünüz bilen yardım kıla alamsınız. Mesela çünkü hazır Türkiye'de bir qancha ming o'quvchilarimiz o'qiyotidir. Bularni Amerikadagi universitetlarga o'rgatish ehtimolliqi bo'lishi mumkin kelgusi zamonlarda. Bu şekilde kelgan universitet yo'li orqali kelgan, ya'ni imtihon berib, bo'lib Misrdan kelgan o'quvchilar hozir o'qishini davomlashtiryapti %80%. Bularning Amerikada o'qish ehtimolliklari bundan keyin kuchlandi inshaalloh. Bunu akademik yollar orqali buni qilishga tirishimiz. Bu jihatlarda Amerikaga bir Uyg'ur berib ko'chman bo'laman desa, bu jihatlarda mayli Dunyo Uyg'ur qurultiyi nomi bilan bo'lsin, mayli sizning advokatlik nomingiz bilan bo'lsin, qanchalik yordam qila olasiz? Amerika'da siyasi panarlıklaşken o'tmishda millet, din ve ma'lum bir siyasi
yoki ommaviy guruh a'zo bo'lganlik sababidan o'tmishda ziyonkashlikka uchragan bo'lsa, shu ziyonkashlikning qayta takrorlashidan endish qilgan odam qilgan bir siyosiy qanoatlikni mushtaq bir ahvol ostida Amerika hukumatiga yo'llash mumkin. Bizning Uyg'urlarning bir ko'pincha Amerika chamdan ko'tarib kelgandan to'lisinki shu qonun jihatga legal test deymiz, shu qonun jihatga shartiga uyg'un keladi. Masalan, Uyg'urlar diniy jihatdan, milliy jihatdan, siyosiy ko'zqarash jihatdan va ma'lum bir guruh degan uchun asonlik millat degan gap yerda aslında terkibide olduğu için ziyan zahmet uçuraydı o icattın, cismani icattın. Bu Amerika'nın ötmüşteki ziyankeşlikle ölçümü doğru. Ben ma kilicekki ölçümüge doğru kiliş için u yerden bir yerden mesela burun tuğay yerde bir siyasi faaliyetler katlaşkan olsa, yakı bulmuşsa aile tavadadını Xitayla kolgıyla, tehdit kılıp, ya uyandakini balağını kızın yandırıp gelip tehdit kılan ahvallar olsa, bu kilicekki özüge kildiğen korkunçlukki ifadesi ve ispatı buludu. Eğer muşindak bir ahvalı duş kelgen heddaşımız olsa, tabii şeref bilen hizmet yapılır. Allah razı olsun. Bizning sualimiz bir qancha, yani temamiz biroz ko'p, hozir 1 soatdan oshdi. Shunga qisqa. Buningdan keyingi javoblarni biroz qisqa ilishini umid qilaman. Ya'ni Uyg'urlarga kelamiz. Uyg'urlarga kelishdan burun qarindoshlarga deyman, chunki izlayotgan qarindoshlarning soni biroz ko'p. Qarindoshlar inkaslarni yozayotdi. Ko'pincha inkaslar yuqoriga chiqib ketganligi uchun men ulardan kechirim so'rashninki so'zi bilan qaytadan inkas, ya'ni savollaringlarni qaytadan so'rashinglarni umid qilaman, chunki nurg'un qarindoshlar burun savol so'ragan, hammasi ustiga chiqib qolibdi. Shuni bir boshdan nim qilsak, chunki sizlarga savollar intayin ko'p tushyapti. Sizlardan Alloh rozi bo'lsin degan qarindoshlar ko'p. Sizlarga salom qilyapti qarindoshlarimiz va mushu musofirlar to'g'risida nurg'un savollarni so'radi. Shun buningdan keyin qarindoshlar mushu savollarni qaytadan o'tirib qo'ysa, shunga javob bersak deyman. Amerikada Uyg'ur masalasi kelamiz. Amerikada qanchalik Uyg'ur bor? Amerikada Uyg'urlar nima ish qilyapti? Siyosiy nima ish qilyapti? Ziyoli nima ish qilyapti? Buni qisqacha Ömer Kam'dan javobini olsak, marhamat. Endi Amerikada Uyg'ur davosininki uzun bir tarixi var. Amerika bayan deb o'tgandek, Amerika Xitoyga besim qila oladigan bir davlat bo'lg'ashqa, Amerika kuchlik bir super kuch bo'lg'ashqa, burundan tortib bizning liderlarimiz o'sha Amerikaga yuzlanish, Amerikada bir baza qurish, Amerikada bir harakat boshlash uchun tirishgan. 1977-yillarda İsa Efendim o'zi bu yerga safar qilib, Amerikada bazı siyasetçiler bilan kurashgan. Onun ikinci 80-yilları bizniki G'ulomidin Kamba bir yerda, G'ulomidin Paxta. İlacı var, hazır qaltini chiqirib deb basli yaxshi. Ya bunda bir tarixiy jarayonni deb atmasak bo'lmaydi buni. Şu G'ulomidin Kam, onun ikinci bir yerda G'ulomidin Kam 80-yilları nima qildi? Yolg'iz mujohid degan xabarlar chiqqan, shu chaqda men o'qigan 90-yilları. Ondan keyin 88-yilga deyman, 88-yili Enver Yusuf geldi. Enver Yusuf kelib bu yerda ba'zi faoliyatlarni qilishga va o'sha davoni tonitish qidirishdi. Enver Yusufdan keyin onun ikinci 90 Yani kim keldi? 96-yili mushu nimadagi Saudiya Arabistondagi hamshahrilar, yurtdoshlar mushu Amerikada bir merkez kurup Amerika'da milli davanı Amerika'da kuchaytimizda alayda Hüseyin Qari İslami ve Abdülkadir Hacı Kambila Billah bir yer kelib bir yerde bir merkez kurdu. Bu merkezin mesulü şu nima bizningki Enver Yusuf oldu. Bir yerde bu merkez bir qancha zaman faaliyet kıldı. Elbette onun için 98-yili bir yerde bir buruluş noktası nimasi oldu. 98-yili. Çünkü 98-yili Amerika'daki ziyaliler Olcu vakasından keyin kuchlangan milliy hissiyot bilan Amerikada 98-yili 5-oyning 28-kuni Uyg'ur Amerika birlashmasida bir birlashma bir tashkilotni qurdi. Bu tashkilot bu davoyimizniki Amerikada sistemlik mengishida nayte cho'ng rol o'ynagan bir tashkilot. Hozirgacha bu tashkilotning faoliyati davom qilyapti. Mana Nuriya Efendim degandek, bu tashkilot albatta shu G'ulomidin Kam, andiki bu yerda Rashad Abbos Efendim va boshqa
ziyolilarninki yetakchiligida Erkin Sidiq buning ichida o'sha ziyolilarninki yetakchiligida qurilgan shu nima qurilgandan keyin bu bir qadar sistemli bir hal oldi, sistemli bir şekilde dava anlatılışga başladı. Kongresslar bilan shundan keyin munosabat qurildi, kongress a'zolari bilan, parlament a'zolari bilan nurg'un yig'inlar uyushtirildi. Shu chog'dagi Sürgün hükümet ondan burun kuruldu mu, keyin kuruldu mu? nima deysiz? Sürgün hükümet. Ya sürgün hükümet keyin qurildi 2014-yili nima 2004-yili qurildi-ku sürgün hükümet. Bu nimada o keyin qurilgan bir nima. Men asosida deb kelyapsam siz aralashib buni. Bu nimada butlubmi Amerikadagi harakat albatta nima bizningki milliy rahbarimiz Robiya Qodir xonimning 2005-yili Xitoy turmasidan qo'yib berilib 2005-yili 3-oyning 17-kuni Amerikaga yetib kelishi bilan bu yerda bir cho'ng bir burilish nuqtasi bo'ldi bu tarix. Chunki Robiya xonim kelgandan keyin undan keyin bu da'vo Amerikada nihoyatda keng qanot yayg'ini boshladi. 2007-yili bilasizlar Robiya xonimni prezident George Bush Pragda 50 necha davlatninki vakillari va bir so'rinda Robiya xonimniki ismini atab Robiya xonimni madihlab uningdagi Robiya xonim bilan ko'rishdi. Shuning bilan Sharq Turkiston davosimi, Uyg'ur davosimi xalqaralashishga boshladi. Prezident Bush yana o'zi bu Oqsaroyda Robiya xonimni yana bir qatim ikkinchi qatim qabul qildi. Bu shaklda Uyg'ur davosi Amerikada nihoyatda ko'p siyosatchilar bilan kuchurishib, bu parlament a'zolari bilan kuchurishib, bu da'vo bir iliq Amerikaningki garchi rasmiy siyosiy nimasiga kun tartibiga kirmagan bo'lsa-mu, Amerikada nurg'unlagan o'ziga tarafdor yig'di, tarafdor to'pladi. Mushu tashkilotlarningki, mushu rahbarlarningki burunqi bo'lsin, yangi bo'lsin, bu rahbarlarningki faaliyatlari sayesinde mesela şu ötken nima demo deb o'tdik bu qaranglar bu Guantanamo meselesidagi Uyg'urlarning hammasi shu Guantanamodagi Uyg'urlarning hammasi gunohsiz deb qo'yib berildi. Bu Uyg'ur davosi Uyg'urlarningki nihoyat cho'ng bir g'albisi edi. Chunki Xitoyninki shunchalik besimga qarinmay Amerika hukumati bular gunohsizga, bular hech qanday dushman jangchisi degan nimani ularni elib tashlab, bularning hammasini qo'yib berdi, boshqa davlatlarga avatdi. Shuni ular ya'ni nima Uyg'ur davosi Amerikada xil bir ta'sirli bir yerga keldi. Garchi Amerikada nufusi Uyg'urlarniki nihoyat oz bo'lsa-mu, masalan 2009-yildan keyin mushu Urumchida yuz bergan qirg'inchilikdan keyin, cho'ng qirg'inchilikdan keyin nurg'un yosh bolalar keldi Amerikaga. Shularningki kelishi bilan bu Uyg'urlarning nüfusida nihoyat cho'ng bir ortish bo'ldi. Hozir Amerikada bizning taxminlarimizga ko'ra bir 5000 dan oshiqroq nüfusi 5000 dan oshadi Uyg'urlarniki. Buningki %80'i balki yosh bolalar shu 17-25 orasidagi yosh bolalar. Shuningga bularning bu Amerika jamiyatiga o'rinlashishi, bu yerga yerlashishi, o'zlariniki Amerika grajdani bo'lishi bilan Amerikadagi Uyg'ur davosining kelajagi texmo parlaq bo'ladi deb o'ylayman. Bularniki nimasi bilan texmo ustun bir yerga erishdi davomimiz. Rahmet. Allah razı olsun. Ba'zida ancha-muncha aralashib qo'ydim, ammo kechirim so'rayman. Yaxshi. Bundan keyin aralashmayman. Nuri Turkal efendimden so'raymanki, Amerikada Ömer Kamning deyishicha 5000 ga yaqin Uyg'ur bor deydi. Ammo nima uchun Amerikada namoyishda pek az odam ko'ramiz? Nima uchun Amerikadagi Uyg'urlar bir markaziy siyosiy markaziy inqilobning markazi bo'layotgan bir davlatda Uyg'urlar shuncha passiv, ziyolilarni pek az ko'ramiz Amerikada. Ko'ramiz, ammo o'zining ish o'rinlarida, o'zining hayotida ko'ryapmiz, bizning ko'zimiz bor. Ammo sahnada, siyosiy sahnalarda Robiya xonimni ko'ryapmiz, Ömer Kamni ko'ryapmiz, bir qancha odamni ko'ryapmiz. Ammo bu 5000 odamning nakatdi
ya boshqa bir yerda inqilob qilyaptimdi. Bu namoyishlar nima uchun kichik Amerikada? Bu to'g'risida men Nuriy apandimdan javob topay. Benim göz karşımda bir yerde bir ma'lum bir şahsni ya ma'lum bir grupni tanqid qilish nuqtai nazari bilan yoki ko'z qarashi bilan bu trendik so'zni demoqchi emasman. Oldin ola buni bir tushuntirib qo'yay. Hem bir Amerika'da gerçi namoyishlarda ko'p insonlarni ko'rilmagan bo'lsa-mu, hammasi tang tashkilotlarda xizmat qilayotganda ko'rinmasa-mu, Amerika'daki Uygurlarda bir siyasi ruh asas cihetten etkilenip doğan. Bunun bir misal keltirdiğim bir narsa var. Mesela sınavlarında haberi doğandek dünyanın her yerlerinde, hatta Türkiye'de mi Xitay hükümeti şu Şinjan Dostluk Grup degan atalgılar Tongshan koyulunu kurup milletini bölüdüğün hizmetlerde bu vardı. Mesela Amerika'da şunu emelek aşıramıyor. Bu 2003-2004 arasında müşahede şu erkek boğan. Ondan keyin bu Uygur Amerika Birleşmesi'nin bu certifikan pozisiyasını yetekçi ruhimi bek çoğun. Yani bu Abay Ömer Kanat efendim defetkendek Amerika'daki ziyalilerin teşebbüsüyle çoğunlarının teşebbüsüyle 20. yılında kurulan bir teşkilat doğaçta vekillik, karakterlik. Hem de az olsun, cık olsun Uygur Amerika Birleşmesi'nin siyasi prensiplerine ergişidiğen faaliyetlerine katlaştıran hatta a'zo olmaganlarning bu şu namoyish qilgan müstakbirde bizde bir Amerika'daki Uygurlarda bir siyasi eleni var. Hem de hizmet yeterlik bo'layotganda tabiiy yeterlik emas. Hem de bir yerde ilaqi bo'lmagan ishni qilmay, demak bo'ladigan qisib bo'ladigan ish to'g'risida so'z qilishni ifodalaydi. Şimdi Ömergan taraf ötep ketlen. Amerika'daki Uygurlarda bu hazır vatandaş kuvvetkallarının sağlanan ait köy. Hem bulanın içinde bazıları bu şu vatan bilen arlıkımız üzülüp kalmışsın, ya ki üyedeki ait abatlarımızı Xitay ziyankeşlik koymuşsun diyen endişeyle Amerika'daki bir erkin dünyada mı özünü erkin iskılanmaktan bir taciyerlik boyutunu görüp yeterliyiz. Hem de bu Amerika'da özünü erkin iskılanmağa adam, ben nerede özünü erkin iskılanlaydı ben o da şahsen ben tahmin kılamayım. İkinciden, Xitay'dan doğru işini, dürüstlükni, doğru siyasetini kütüp, yaşayışının özü bence biraz Roy kesinlikle ifadesi de böyle şahsen. Çünkü bu hükümet, bu hakimiyet, kandakta Uygurlarla bir yakşı ötüş, Uygurların turmuşunu yakışılıp biriş, ulanın gibi vatandaşlık hukuku, siyasi hukuk hürmet kılış diyen arzu, istek, armallarının bir ifadesini köygen bolsa, bunu bundak göz karıştı bo'lgan bo'lsa to'g'ri edi. Bundak narsa ko'rish yaxshisi kundan kunga bu vaziyat eg'irlashib ketdi. Mana bugungi xabarda o'sha bizning ba'zi Uyg'urlar to'g'ri ishni kutadigan hokimiyatni besh tutadigan Xi Jinping o'ziniki siyosiy Xitoyning asosiy qonunida ikki qitimdan prezident bo'ldi degan narsani oldirib o'tganini bugun esladi chiqdi. Bundan keyin Xi Jinpingga prezident bo'lganga cheklimi yo'q. Yani muşindak bir devlette, muşindak özünki bir siyasi, halkara kemi siyasetindeki özünki dünya hocu buluş arzu armanının kurbanı boğatkan bir milletinin zadı turup, evladı turup, Xitay'dan bir doğru siyasetini küçükten özü bence bir ahmakanlık. Bizde muşindak bir ahmakanlık mevcut. Üçüncüden, teşkilatlar kuvvetıda, Ömer Kanat kuvveti, Rabia Hanım kuvveti ve başkalar kuvveti de bu aksa tutturuşun özü yeğerak bildi. Aldığı çıkırdığında iş aldırak. Yani bunu kandak özgertiş gerek. Yani bu şu mevcut meselenin dedik, yani bunu kandak özgertiş gerek. Bence buna işmek, bunu kısa hem uzun mesafeli taktik bilen bir işlerini kılış mümkün. Mesela Amerika'da vatandaşı olan bizden Uygur vatandaşlarımız bizden bir yerdeki hükümetindeki halkta hizmetinden kıvatkan işinden dokulat veriş ve bir işlerini kılıp şu halkındaki hizmetini kılıştık işte kesbi ahlak mecburiyeti edildi. Mesela özünki parlament azalarına hizmet işlesi bulundu. Bizim vatanda işte jığıbılış lagerleri içinde tuttu. Ben urufkallarımla uzun yıl görüşemedim. Ben seninki vatandaşım. Ben bu devletin gereğinden
ya u yerga boramsan, ya u yerdagi qarindoshlardan xabar olamsan. Meningki bu yerdagi huquqimni sening qo'llash majburiyating bor. Buni sen buni yordam qil deb, mushundaq bir oddiy ishdan tashkilot a'zo bo'lsin yoki tashkilotdagi rahbarlarning oldida bo'lsin, eng oddiysi o'zining vatandoshlik huquqidan to'liq foydalanish kerak deb o'ylayman. İkinciden, bu garip ellerinde Amerika'da çoğalatkan farzandlardan to'liq foydalanish kerak deyman. O'tganda bizning shu nimet Amerikada çoğalgan bir qizda Ömer Kamga ben Uyg'urlarni ish qizdan o'rgandim deb Ömer Kamga bir yerga nutq so'zligim bergan yerda zalmashib o'tganlar Uyg'urni qanday o'rgandim desam shu Amerikada çoğalgan bir qizdan o'rgandi deb she'riylar beribdi. Mushunda qizdan yüz bo'lish kerak dedi. Endi bu garip ellerde bulup Amerika'da davanı iki türlü targ'ib qilish, tonishtirish mumkin. Birisi tövenden yuqoriga, yana birisi yuqoridan tövenge. Ben tübetikle avam xalqdan yuqori saviyaga chiqdi, bizninki yuqoridan tövenge mengavatıda. Yani mushunga o'zidan tegishli en oddiysi vatandoshlik huquqidan foydalanib, biraz mas'uliyat tuyg'usini shakllantirib, o'zining bir erkin dunyoda yashayotganligini e'tirof qilsa, eng boshda o'zini ozod qilsa, menimcha Amerikadagi bir erkin davlatda nurli ishlar qilayotgan bo'ladi deb o'ylayman. Amerikada qanchalik ziyoli bor o'qigan magister, doktor, mayli bakalavrlar bo'lsin. Chunki Amerika dunyodagi o'qishning markazi mening bilishimcha, Angliya, Amerika bütün o'quvchini chiqqan, to'plagan ilm odamlarini yig'ib markazlashgan bir davlatlar, ya'ni qimmat setib olgan, qimmatni to'plagan bir davlat. Uyg'urlarning ko'plagan ilm ahllari, ziyolilar shu yerga to'plashgan deb qarayman. Sizlarning qanchalik odam bordi agar buni son orqali, chunki ba'zi narsalarni nuqul kirishga to'g'ri kelyapti bugungi kunda. Xalqimiz yo'qolib ketyapti. Bundan keyin hamda yuz xotir ayaydigan, bundan keyin hamda voy hocam, voy olim, voy damullam, voy doktor efendim deydigan zamonimiz o'tib ketdi. Hamda xizmat qilganlar doktor, xizmat qilganlar olim, xizmat qilganlar inqilobchi. Hamda bundan keyin maoshning cho'ngini ilib, o'ngda yetib, ta'tilni cho'ng qilib qildiganlar biz uchun olimmi emas, ziyolimi emas, hech nima emas. Şunu ben bu hem de belki kopal ketişi mümkün ama Xitay bizni bugünkü günde belki ciddi şekilde yoklavatkan bu zamanda bazı sözlerini işletiş mecbur bulunmaz. Allah affı kıysun. Kançılık ziyalı ibadet Amerika'da. Nuri efendim. Ben 23 yılını aldım kelgende burun bir 50-60-100'ge bağmaydıgan Uygur nüfus var dep oylayım. Çünkü şu vakıda 95. yıl 8. erkeğe Amerika'da. Biz 20 yıllık geçilerini, böyle ammavi sorunlarını birilerinin üyelerinde orlaştırarlar. Şu derecede az bir. Yani hazır şu Bolat'ın 2009'dan tartip hazırlıkça bu okuvuşu süpütülen, okun kegerlerin ait nurgun buldu. Hem de hazır palanç yerde münçilik Uygurba, münçilik okuvatan ziyali ibadet tahmin kılıç biraz ters. Çünkü bizdeki bu Amerika'daki bu bir yerde okup, mektep tuturup, cemaatle aralışıp, hizmetlerde bulup, mesela Uygur Amerika Birleşmesi'nin faaliyetleri katlaşırken bir Türk'ün Uygur ziyarlılarımız var. Ularınki saniyene tahmin kılış mümkün. Lakin bunun çıkartlarda jürüvatkan, Uygur cemaatle aralışmaydıgan, özünki okuşunu devam kılışını bir durus işleydigan, Uygur cemaatle aralışını bir mesele de oylaydigan Uygur ziyarlılardan nurgunu var. Biz onu nemisine tahmin kılışımız bekleriz. Peki ben bundak diyeleyim. Bu Amerika'ya şu Hollanda'nın kanunu vaktini tartışıp şu 2018'de kelgen bu şu Uygurlarının nemisi karaydıgan bolsa ziyalilarının nispeti mesela en az baklavurluk ünvanı algan Uygur ziyalilerinin nispeti bence dünya miqyasida Japon'dan kas en jikniki dep oylayım. Şahsen. Hoş. Ömer Kamga söz vereyim. Ya bu nimede doğru dedi Nuri. Ötke bir neçe yıl avval bir istatistik bo'lgan. Istatistik kılıngan bir şeydeki ziyaliler, qancha ziyali var, nima var, qanchalik o'qigan adam var deb. Şu çağda çıkarılgan xulasada şu nimaniki %95 üniversite bitiren ki Amerika'dakine %95 üniversite bitiren. Uygurlar. Hatta şu Uygurlarınki %95'i üniversite tüketken, şu üniversite tüketken, şu seviyedeki yani insanlar. Onun dikince bu doktor hatta ki bir neçe yıl avval bo'lgan nima bu?
şu çağda Amerika'daki doktor ve magister doktorlarının sani PhD'leydi. Şu doktorluk unvanı alğanlarının sani vatandakilerge tenkilerken digen nime boğantı. Demek ki şunçilik cık doktor var bir yerde. Şunçilik cık ilmi unvan alğan insan var. Şunun için bu halkımız bu Amerika'dan çok etmekte. Hem de bayan Nuri'mi dep ötti. Hem de mavi yeni siyaset bile, hazır ki boğan bisim bile. Bu mavi jigaveliş merkezleri de hemme adamınki, uruk tukallarınınki üyege solanganlığı bile bu Amerika'daki bu nime özgürlüğü dep oylayma. Çünkü hemme adamga bu bir uçi hemme adamga teklif. Çünkü hazır tukkuna nime de yok. Bire dostu yavumuz hiç olmazsa dostu türmege girmegen adam yok. Onun için bu şahsi bir nimege aylandı. Şahsi cihetten bu adamga bir tesir göstergen bir nimege aylandı. Şununla bu bir uyguluş Xitay'nınki şu zulmü Uygurlar arasında bir uyguluş sebep oldu. Milli ruhununki küçüğüsüge sebep oldu dep oylayma. Bunun için elbette tekimo köp ziyalilarının tekimo köp bir yerdeki Amerika'daki Uygur cemaatinin bu davaga aralışılganlığını, bu davanınki Amerika'da tekimo küçüğüdüganlığı işini. Allah razı olsun. Amerika'daki %95% üniversite tutkazgan Uygurlar veya ki sizler de ötep ketler köpüncüsü yaşlar dep. Çünkü yaşlar bilen çıkışlar buludu inşallah. Bulam Amerika'daki bir bilim, Amerika'da bir insan okumusu bulmaydı. Bir dünyada İsrailiyede okumusu bulmaydı. Onun da kalsı Amerika'da, onun da kalsı İngilizce'de. Çok okuş gerek mesela. Ondan keyin bu dünyanın statistik kılıp çıkargan nesisi bu. Bu okuyduğun, mecbur okuyduğun bir devlette yaşayan Uygur yaşlar bugün mesela Amerika'daki namayışını qarasam ben qarasak şu bir qançanlar bulam Rabia Hanım şu neminin özünü ödegilip algandek şu davamlı şu hanımni görümüz 5-10 adamni görümüz. Ya bu ödegilip alıngan iş mi bu inqilab yoki bu qanda boladı bunun qarab turib bu Amerika'da nima uchun siyasi faaliyetlarninki nimasi bütün dünya qaraganda texim aldıda bo'lmaydi deb bunun da elbette bizim xalqimizning ko'zi var ve qalbimizda g'umimiz bor. Şuna men Allah xolisa shunda bo'ladi deb qarayman. Bular buningdan keyin çünkü biz bunun piyiga tushdik. Bu doktor, ustoz, olim, bakalavr, magister deganlarning piyiga tushdik. Buningdan keyin bir kitap yozmoqchi. Bu kitobga Uygurlar ichidan chiqqan xizmat qilgan doktor, xizmat qilmagan doktor deb yozamiz masalan bunga. Ya'ni şereflik, tövkar alim, şerefsiz, hain alim deb yozamiz. Çünkü biz yo'qolyapmiz. Ömerka, biz yo'qolyapmiz. Bu yerda biz o'lyapmiz. Biz bundan keyin undaq yüz xatir qildigan, voy qarajim, voy doktor aka bu şekildeki ahlakimizni, bu şekildeki narslarimizni tugutib keskin bir şekilde qarab yuzlanyapmiz ve yuzlanmasak bo'lmaydi. Shuning uchun bundan keyin bu universitet tutkazgan yoshlar inşallah qaysi şekilde xizmat qiladi. Buni yana deysek bo'ldi. Buningga qo'shimcha so'zinglar bo'lsa anglab boqay. Boshqa temaga o'tamiz. Başka deydigan nima yok. Bayan mı degandek endi bu Amerika yana bir nimasini aytsak, Amerika nayt cho'ng bir davlat. Uygurlarmı bunday chiqqancha tarqaq. Shuningga bu yangi kelganlar o'zininki Amerika'da o'rinlashib hayat mücadelesi var, şu var, bu var. Muşular sebebinden mi buluş mümkün? Bu çıkılganların sani. Bağın sırı köpüyordu da mana ahirki namayışını köygensizler. Uygur Amerika Cemiyeti tarafından teşkillengen namayışta hazır kadar çıkılgan Uygurlar hazır kadar görülgen en köp san çıktı. Bunundaki yanı çoğun namayışta tayarlık kılıvatlı hanımlar mesela 15. Mart günü bütün hemmisimiz varımız da. Naytım şu Xitayning zulmünün özü Uygurlarninki uyg'unishig'a milliy nimasining texnik kuchayishiga sabab bo'lyapti. Bir har kishida bir xayri bor degan bir gap bor. Buningdan keyin bu yerdagi Uyg'urlarning texnik ko'p bu ishga qatnashilganligi ishoniman. Texnik ko'p bu faaliyetlarda ular bu hisse aldı bu faaliyetlerge qo'shildi deb o'ylayman. Allah razı olsun. Nuri efendim kelgichirlikda bu Amerika ve terörizm degan meselede kichikkina qassoq deyman.
Öz vaqtida Amerika Sharq Turkiston Islomiy harakatini terrorist tashkilotlar qatoriga kirgizdi. Uningdan keyingi zamonda september voqeasidan keyin Sharq Turkiston Islom partiyasini terroristlar degan nimaga kirgizgan bo'ldi. Bu jihatda endi bu tashqi siyosatdan o'rtaga chiqqan masalami yoki siyosiy va iqtisodiy foyda manfaat uchun bundaq terrorist tizimligiga tushgan masalami, chunki bizning Sharq Turkiston xalqidan sirtqa hijrat qilib chiqib, qo'li qurol elib kurash qilgan insonlarning ko'pinchisi Xitoy qarshi muomala qiladi aslında va Xitoyga qarshi kurash qiladi. Ammo nima uchun bu qor tizimlik kuchib qoldi? Bu to'g'risida tushuncha bergan bo'lsa. Bu qor tizimlikqa albatta bayam deb o'tdingiz, Sharq Turkiston Islomiy harakati shu nima 11 sentyabr voqeasidan keyin bu nimaga kirgizildi, hatto 2003-yilda kirgizildi bu darhol emas. Chunki Xitoy hukumati bu sentyabr voqeasidan keyin Xitoy hukumati nihoyat ustulik bilan bu Amerikaningki terrorizmga oshgan urushiga asib qo'shiman deb, shu urushni manma qilyapman degandek qilib, ya'ni Sharq Turkistonda shu terrorlik harakatlarning bo'layotganligi, Sharq Turkiston kuchlarining shu terrorlik faoliyati ilib borganligi, necha yil ichida necha insonlarni o'ldirib nima qilganligi haqida yolg'on bir dokladni dunyoga e'lon qildi. Gerçi bu nihoyat nima mandachi aytganda uyat izo tatmagan bir davlat ekan bu Xitoy. Chunki shu sentyabr voqeasidan bir 2 oy burun, 2 hafta burun Xitoy hukumati yana bir doklad e'lon qilgan. O dokladda Xinjiang deydi, Sharq Turkistonda nihoyat tinch, nihoyat u yerda insonlar nihoyat inoq yashayotganligi, tinchlik bo'lganligi, shuningga sirtdagi kapitalistlarni, sirtdagi mablag' sog'uvchilarni Sharq Turkistonga kelib mablag' silinglar deb shuni tashviq qilish uchun bir doklad chiqargan chog'da, u dokladda hech qanday terrorning hech qanday gapi yo'qdi. Lekin 11 sentyabrdan keyin Amerika bu urushni e'lon qilgandan keyin buningdan nihoyat fursatparastlik bilan foydalanish uchun bizda shu terror nimasi bor deb uningga qatnashgan bo'ldi. Shuning bilan bu nima herhalde shu Iroq urushi jarayonida Amerikaning bu bir manfaat nimasi bor u yerda. Amerika Xitoyni shu Iroq urushiga qarshi chiqmaslik, bexatarlik kengashida uning qarshi ovoz qo'llanmaslik uchun balki bu nimani e'lon qilgan bo'ldi. Lekin bu nima davomli turadigan bir nima emas, 2 yildan keyin yo'qoladigan bir nima bu. Uningda bu terror qarshi nimasida shu Sharq Turkiston Islomiy harakatining Amerikadagi mol mulkini, pulini to'ndirish nimasi chiqqan. Uningda Amerika Sharq Turkiston Islomiy harakatining Amerikada nima puli bo'ladi, nima mol mulki bo'ladi u yerda. Shundaq bir qaror nima bilan chiqqan. Keyin bu nima Amerika davlat majlisida nurg'un talash tortishlar bo'ldi. Nurg'un tanqidlarga uchradi. Biz bu yerdagi albatta bu chunki Xitoy buningdan nihoyat foydalandi. Bütün u yerda tutilganlarning hammasi, o'ldirilganlarning hammasini shu Sharq Turkiston Islomiy harakatining a'zosi deblar, shuningga chaplablar, shu yolg'on nimani bo'xtonni chaplab, bularni shunda tutganlarni tutdi, o'ldirganlarni shahid qildi. Shuning uchun biz bu Amerikani davomli dedik. Sizlarning mushu harakatinglar, mushu Sharq Turkiston Islomiy harakatini terror tashkilot tizimligiga kirgizganinglar bizga shunda fojia ilib keldi. Shunda fojiaga sabab bo'ldi. Necha ming odamning minglagan odamning tutilishiga, nechilagan odamning necha yuzlagan odamning Xitoy tarafidan o'ltirilishiga sabab bo'ldi degandiki, bu Amerika davlat majlislarida nurg'unlagan guvohlikdan o'tish yig'inlari o'tkazildi. Bu yig'inda shu qarorning hatto Amerika tashqi ishlar yordamchi ministri, shu chog'dagi yordamchi ministri bir guvohlik berish yig'inida bu qarorning hatto xato bir qaror bo'lganligini shu yerda e'tirof qildi. Xato bir qaror ilinganligini.
Ama lekin bunu Xitoy hükümeti şu davamlılık her kandak yerde bundan faydalanıp Amerika mı şunda ilan kılgan, Amerika'nın kimi nimiseti tizimligide bu teşkilatlar bu yok bir teşkilatların nimisini bu şunda dünyaya sazayı kılıp bizninki hareketimizni aşınınga bağlap nurgun yerde aldığımızı tosaştırıştı. Bunun da bence o diyen maksatı yetemedi. Yetemligenliginin bir sebebi mesela şu Guantanamo'da tutulgan ballarının hemmesininki koyup verilişi desek olur. Rahmet. Nuri Türkel efendim bununla koşunca yani bundan meselen deyli Kural arkalı Xitayga karşı köreş kılıdığan Uygurlarını veya Uygur mücahitlerini Amerika kayıs gözlü karaydı yoki burunqidek aşındaq qara listiga aldığan bir ihtimallıqlı bolamdı. Bunun hazır Ömer Kamning gibiden men bundaq bir ihtimallıqның bundan keyin bo'lmaydiganligini nim qilyaptim chunki bu to'g'risida bir qo'shimcha so'zlar bormi? Ömer Efendi koşmuş kıldı şeyde devasında işte. Ya meninki ben meninkini memnun bundan mı çıkmaydı da oylayma. Çünkü ben o korallık hareketini Amerika bunun dikin korallık bir hareketini bunda gerçi bunda tizimdeki kirgizmesligi mümkün. Lekin bir korallık hareketini qo'llashi mümkün degan nimada bunu mandak tushunib qolmanglar. Çünkü biz yanıla bizning kelimimiz g'arb dunyosidagi ko'rishimiz bayan bir gapni deb o'tib ketdingiz bu mencha to'g'ri emas. Çünkü bu bizni aldavatamdı demokrasiya inson haqlari deb dediniz. Bu hozir dava mushu nimada mangadi. Yani çünkü biz maqsadimizni anglatish, o'zimizni shu yerlarga yetish, boshqa haqda o'zimizdagi muramini maqsadini uqtirish, o devletninki bizning devletligimiz bo'lganligini, o tuproqning bizning tuprog'imiz bo'lganligini, bizninki ezilayotganligimizni bir mustaqillikqa haqliq bir xalq ekanligimizni uqtirish uchun şu qurollardan, şu şuarlardan, şu usuldan faydalanishimiz kerak. Şu usuldan faydalanıp menişimiz gerek. Hem körüşümüz, bütün körüşümüz bizninki hozir dunyodagi nimada faqatla tinchlik yo'l bilan ilib beriladigan kurash bu xalqaro platformalarda o'rin ola oladi. Xalqaro platformalarda shu nimaga g'alaba qila oladi degan shuni bilganligimiz uchun biz yanıla shu tinchlik bilan bu kurashni tinchlik bilan ilib berishni targ'ib qilamiz. Bu shu bizningki yo'limiz albatta. Köp rahmet. Meningki o'tirib qo'ygan fikrlarimning hammasi faqat shaxsiy ko'z qarashim. Bu faqat ma'lum vakillik qiladi. Nuri Türkel efendim sizningki bu jihatda qo'shimcha chunki sizlarga abay biroz so'z beretdim bu Amerikadagi Uyg'urlarning bundan keyin kelgusimizdagi chunki bu yerda yana bir deyishimga majbur bo'ladim. Uyg'urlar o'lyapti, yo'qlayapti, yo'qilish oldida turyapmiz. Endi butun Uyg'urningki mayli burun uxlagan bo'lsin, nemish qilgan bo'lsin ve ciddi bir uyg'onishga majbur ekanligimizni demoqchiman. Shunga Amerikadagi Uyg'urlar abayqi so'zningki oyog'i bundan keyin yoshlarningki xizmat qilish nimasi qaysi shaklda bo'ladi buning bir bishorat bera olamsiz? Ya'ni yo'l ko'rsatish xarakterda bo'lsin, mayli qo'llash xarakterda bo'lsin yoki proje ya'ni inson haqlari tashkilotininki nima Washingtondagi Uyg'ur inson haqlarininki raisisiz. Bu jihat bundan keyingi xizmatda Amerika Uyg'urlarininki buna nisbatan qanday bir imkoniyat bo'ladi? Bu to'g'risida biroz so'zingizni anglab boqimmi? Bir yerdemde bir işini teşebbüs kılış asan icra bo'lishidek tez. Shunda bo'lsa teşebbüs qilib bakayla qanchalik rol bo'ldi. Bu bizningki bu g'arbning siyosatida ikki yo'l bilan bir davoni qo'zg'ab uni palliga ko'tarib natija chiqargan oldu degan mustaqil ko'z qarash borki. Uning birisi storytelling deymiz shu o'zining ahvolini tushuntirish. Masalan bizning Uyg'urlarningki her birisininki bir facialik hayat geçirmişi var. Bulutmuş chet elda yashayotgan Uyg'urlarni birisi seninki hayatını Uygur politiklarına bir mahsus deb bergan desa, şu g'arb ellardagi
xalqninki diqqatini qo'zg'aydigan esida qolg'idek bir hikoyalar chiqadi. Bu birisida man shu bizningki Uyg'ur erkin dunyoda yashayotgan Uyg'ur avlodlariga shu bir storytelling deymiz inglizcha. O'ziningki hayot kechirmishini anlatishni tashabbus qilaman. Bu tama köylüler degan so'z var Uyg'urchada. Bu ahirda cho'ng'ib bir harakatga aylandi. İkincisi bu bir mas'uliyat tuyg'usini shakllantirish zarur. Sizning burungi suhbatlaringizda Erkin efendim nayki mo'yin bir narsani o'tirib qo'ydi. Doktor Erkin Ekrem. Biz millat topdik, milliylashamabdik dedi. Bu gapning ma'nosi nima desa, xalq shu o'zidan bo'lib ketgan bir o'rtaq milliy xarakter shakllanmagan degan gap. Endi bizning bu g'arb ellardagi Uyg'ur da'vosiniki bir muvaffaqiyat qozonmasligi, vatandagi xalqning turmushiga ijobiy jihatdan ta'sir ko'rsatmasligi bizning sabablarininki birisi safning oz bo'lish, qudratli bo'lmaslik, birlik bo'lmaslik va ta'sir ko'rsatmaslikning sabablarining birisi men shaxsan bu bizning shu g'arb ellarda yashayotgan erkin dunyoda yashayotgan Uyg'urlarda mas'uliyat tuyg'usining kamchiligidan ko'raman. Mas'uliyat tuyg'usi, masalan, biz o'tirib Uyg'urlardan sen hayotingda oilang bilan bal chaqangdan boshqa birasiga mas'uliyatchan bo'lib qolganmi desa, shu savolga javob bera oladigan insonlar oz. Halbuki biz chet elda yashayotgan Uyg'urlar bu mashhur insonlar boy bo'lsin, kino aktisi bo'lsin, sportchi bo'lsin, ularning hayotiga havas qilamiz. Lekin ularning shu hayot qozongan muvaffaqiyatini ovozsiz, kuchsiz, chorasiz qolgan millat bilan xalqlar qanday foydalanadi degan narsani o'rganamiz. Bu narsani o'rganish kerak. Bu islomda bor xayr-saxovat degan. İslamda bor oilangdan boshlab tashabbusga qarab yordam qilindi. Shu ba'zi vaqtida bizningki shu erkin dunyoda yashayotgan, madaniyat dunyoda yashayotgan xalqimiz Facebook'ka Uyg'ur to'g'riliq bir e'tinorlik yoki qo'shillarlik bir narsa chiqsa, shuni tarqitishga, shuni like qilishga jur'at qilolmaydi. Falastin davosida chiqqan xabarlarni, yana bir arablarning orasida bo'lgan jangichilarni, yana bizningki o'z yashayotgan davlatdagi ishki qalamqanchilikni tarqitishni yaxshi ko'radi. Böylece pichaqni ko'rmaydan, zixni ko'rmaydan. Eng boshda yordamni oilaning ichidan boshlash kerak. Uyg'ur xalqi shu erkin dunyoda yashayotgan, madaniyat dunyoda yashayotgan xalqning yordamiga ehtiyoji bor. Shunga mening yig'ib ketgan chog'da bu insonlarda bizning xalqimizda oldingi Erkin efendim milliylashamabdik deydi. Men yangi bir narsani qo'yay. Bu mas'uliyat tuyg'usini yetildirishimiz kerak. Mas'uliyat tuyg'usi yetilgan chog'da bir odamning undishininki, bir odamninki qo'g'lishining, yana birisining shikoyat qilishining, yana birisining hatto tanqid qilishining hojat bo'lmaydi. Bu mas'uliyat tuyg'usi odamning o'zining ichidan tabiiy chiqadigan ish bo'lg'achqa buningki roli, kuchi, ahamiyati shunday cho'ng bo'ladi. Mendan bugun tavsiya nima deb so'rasangiz, ishni kichikdan boshlash kerak. Uyg'urlarda, erkin dunyodagi madaniyat dunyoda yashayotgan Uyg'urlarda vatan xalqimiz uchun bir mas'uliyat bo'lishi kerak. Allah razı olsun. Men naq mushu masaladan aytib qaqshayman. Bizning programmalarımızda 15-16 ming adam, yuqorisi 17 minggacha, eng tövini 3-4 minggacha adam ko'rayotdi. Bir hambarlash konukisini besib qo'yinglar. Ya'ni hambarlaydigan odamlarning soni 200 dan oshmaydi. Bu ko'rayotgan adam 15-16 ming, ammo bu nima uchun biz bir tal konukini besib qo'yashdimi bizga bir yordam, destek qo'llash degan narsada jiddiy bir krizisga duch kelyapman shu suhbatlarimda. Shu ba'zan suhbatlarimizni qisqartiryapmiz chunki jiqib ketsa bu qo'llashdan nim qildik deb. To'g'ri. Ömerga qatadigan so'zlar bormi bu to'g'risida? Va u nayti yaxshi dedi, hamda xulosada Nuri bu mas'uliyat tuyg'usi bo'lishi kerak deb. Uningdan o'zining dushmaniga qarshi, ya'ni bizda xalqimizda shunday bir nima bor. Bir nafrat ichida. Bu nafrat kuchayish kerak. Bu nafrat davomlashishi kerak. Ichidagi nafrat, bu nafrat bo'lishi kerak Xitoyga qarshi, dushmaniga qarshi. Shu nafrat yo'qolgan chaqda u milliyligimiz yo'qoladi. Shu nafratni mushunchalik zulmni ko'rib Xitoyning uch xalqini butunlay yo'q deman, yer yuzidan yo'q deman, bularning butun malini, mulkini, etinini, o'zimning Uyg'urlarning majburiyati Xitoylashtirman deganda men aytib ochiq ilib berilyapti bu siyosat. Shunchalik
dinimizni. Biz billaga bunday aytgan chaqda bizga o'zimizning dinimiz Ömerke sizning ovozlari uzilib chiqyotidi. Sizning to'rlar herhalde biraz shu sizlarning bu ovozinglar çok kelyaptimi? Sizniki Shu maqsad to'g'ri shunda bir sharoitdimi hamda mas'uliyat tuyg'usi bilan birlikda mushun sharoitda bu Xitoyga qarshi har kimning ichida, har qanday men Uyg'ur degan bir insonning ichida bir nafrat paydo bo'lishi kerak. U nafrat paydo bo'lgan nafrat lekin insonni bir ish qilishga, bir vazifani ado qilishga, bir Xitoy qarshi har qanday bir harakatga has qo'shishga rag'batlantiradi. Shu majburlaydi. Allah razı olsun. Bugün dünya Xitoyninki cho'ng'ib ketganligini bo'y qilib, hatto Uyg'urlarga ta'dibni shakllantirman deyotgan bir tashviqot nimasini ko'ryapmiz dunyoning nimalaridan. Dal mana shu vaqtda xalqaro Interpol, ya'ni xalqaro saqlash tashkiloti Dünya Uyg'ur qurultiyining raisi Dolqun İsa efendimni qizil rangli tutish buyrug'ini amaldan qoldirdi. Bu hamda nurg'un Uyg'urlarning diqqatini qo'zg'adi. Albatta diqqatimizni qo'zg'ish kerak. Xalqaro saqlash tashkilotining boshlig'i Xitoy bo'lgan bir avvalda bu buyruqniki yo'q bo'lishi, Xitoyning toza kuchi yetib, hatto chet ellik Uyg'urlarni hamda bundan keyin Xitoy chet elda qanday bir harakat qo'llanadi degandek bir masalada turayotgan vaqtda Dolqun İsa efendimniki qizil nimadan qoldirilishi, tutish buyrug'ining qoldirilishi, bu to'g'risida sizlar Dünya Uyg'ur qurultiyining ijroiya raisi bo'lish suhbatlari bilan ijroiya komitetining raisi bu to'g'risida bir tushuncha berishlarini umid qilaman xalqimizga. Rahmat. Endi bu nayta bir xush xabar. Bunchalik aytgan chog'da ham Dolqun İsa, Dünya Uyg'ur qurultiyining raisi Dolqun İsa uchun, hem Dünya Uyg'ur qurultiyi uchun, hem Uyg'urlar uchun bir xayrli bir ish, shundaq bir nachar xabarlarni, odamni ko'nglini g'ash qiladigan xabarlarni anglayotgan bir paytda bunda bir xabarni anglaganligimiz, bunda bir xabarning kelganligi, bunda bir qarorning ilinganligi bizni nihoyatda suyundirdi. Bu ham Xitoyga qarshi shundaq bir xalqaro sahnada bir g'albimiz hisoblanadi, butun Uyg'urlarning g'albisi. Chunki bu 10 yildan beri shu nima davomlashib, bu Dünya Uyg'ur qurultiyining raisi Dolqun İsa'ningki kech kunduz beoram qilib, har qanday yerga bo'lsa bu yerda tutib olami, oldimni to'rib olami, yo'limni to'rib olami, soqchi ketami degan bir tashvish ichida yashagan edi. Shu tashvishdan xoli qildi. Shu tashvishdan hozir qutqazdi bu Dolqun İsa'ni, ham Dünya Uyg'ur qurultiyini. Chunki Dünya Uyg'ur qurultiyi uchun bu yaxshi bir nima emasdi. Chunki har qanday yerda xabarda chiqsa Dünya Uyg'ur qurultiyining burun bosh kotibi bo'lgan hamda raisini tutib oldi, soqchilar buningki yig'in zaliga kirishininki oldini oldi, yig'in zaliga kirgazmadi degan nimalar bu xabarlarda chiqsa, bu Dünya Uyg'ur qurultiyininki obrazi uchun yaxshi bo'lmaydigan bir nimadir. Shunga buningdan Dünya Uyg'ur qurultiyi qutuldi. Demakki Allah shu Dolqunga texmi jiq ish qilish uchun bir darvozlarni ichib bergan, Allohning rahmati darvozlarni ichib bergan bo'ldi. Bu dinimizda, ya'ni bu hamda bu qaysi sharoit bo'lyapti desanglar, bu Interpol'ninki raisi, xalqaro saqchining raisi hozir bir Xitoy. Shu Xitoy shu rais bo'lgan bir sharoitda buning bo'lishi texmi ajablanarli, texmi insonni suyundiradigan bir masala. Chunki dunyo hamda Xitoyninki bu maqsadlarini bilyapti, hamma dunyoda Xitoyga qarshi bir nima qo'zg'alyapti, bir harakat qo'zg'alyapti. Chunki Xitoyninki o'zining nufuzidan, iqtisodiy nufuzidan, siyosiy nufuzidan foydalanib, har nimaga qo'l tiqayotganligini xalqaro buni bildi, bilyapti. Shuningga balki bu Xitoyga berilgan bir signal bo'lishi mumkin. Garchi bu Interpolning raisi Xitoy bo'lsa-mu, sen bu yerda xohlig'ingni qilolmaysan. Masalan, insonlarni BDTga masalan o'tganda New Yorkga yig'inga kelgan chog'da Dolqun mening yelimdan Dolqunni olib ketdi soqchi. Chiqib binodan chiqaribdi. Nayt bu yerda bir inson nayt afsuslanadigan bir harakatdi. Ham bizga bir haqorat tushadi, bir o'zimizni
bir hakaretlengen bir şekilde his kılattık. Hem de bu nemi bu demek ki Xitayga bergen bir signal bu demek. Her kanda halkara sorunda sen özüngninki küçeygen iqtisadidan, nüfusudan paylanıp bu yerda kanunsuz hareketlerini kılanmaysa, kanunsuz hareketlerini ilip bırakmaysa diyen bir signal. Çünkü bütün dünyada Amerika'da olsun, Avrupa'da olsun Xitay karşı Xitay'ınki maksatlarını düşendi. Keşf olsun mu, yaman keçik falan olsun mu hem Amerika hem Garip dünyası Xitay'ın maksadının nemi boğallığını düşünüyordu. Amerika'da bir kitap çıktı. O kitap çıkan şu kitapta 100 yıllık maraton degen Xitay'ınki Amerika'nın kanda aldığanlığı. Aldavat, hazırgıçı kanda aldavatkanlığı naiti tepsili şerif kılıngan bu kitapta. Hatta Amerika'da Xitay hakkında məsləhət bergen insanın 20 yıl Amerika məsləhət elip şu məsləhətki şunun məsləhətə qarab Xitayga siyaset tutan insanın Xitay'ın işpiyonu bolğanlığı bir yerde ve Amerika sakçıları tarafından, FBI tarafından tutulganlığı o kitapta bayan kılıngan. Qaranglar. Bütün nimege muşunda arlaştı Xitay. Onun dikin Confucius Institute'da bütün üniversitelerde bu institutlarını kuruş arkalı mahfi yoşurun nimede Xitay'ınki siyasi nüfuzunu üyelerge kengaytiş onun dikin bir belvağ bir yol nimesi arkalı projesi arkalı bu dünyaya hocayin buluş. Dünyaya siyasi, iktisadi gücünü kengaytiş muşu maksatları bilen hareket kılıvatkanlığını Xitay'ınki bunun aldığını tosumusu bulmaydıganlığını belki halkara cemaat biraz olsun sezgen buluşu mümkün değil mi? Allah razı olsun. Nuri Türkel efendim bununla koşunca sözleri var mı? Koşunç kılan köp mesele yok. Yani birisi bu bir yerde bir nersige emimiz dikkat kılgan bir mesele var. Bu international order deyimiz, bu bir İngilizce söz. Şu Interpol olsun, Birleşik Devletler Teşkilatı olsun, NATO olsun ve başka halkaralık organlar, teşkilatlarının normal fonksiyası şu Xitay hakimiyetinin kündüzünki iş beriyotgan diplomatik ve iqtisodiyotdagi ta'sirinin kurbanı bo'latydi. Endi bununla dünya Amerika'nı öz içine alan ya Amerika yetekçilikdeki dünya cemaati qanchalik bardoshlik bera oladi bu bir cho'ng mesele. Bu Interpol'ninki qurilish maqsadi olsun, xizmat nishoni olsun, asosiy qonun olsun hemmisde siyasilaşmagan tüs algan karar çıkış gerek diyen narsa var. Dolkun Eysan'ın meselesi ve başkaşının okşaş Interpol'a tizim kirgenliğindeki igellengen malumatlar ve neşir kılgan reportlar karaganda köp kısmı siyasi tüs algan. Bu teşkilatın hizmet nişanı ve hizmet tertibi de Moşunda azabı olan Interpol'a maliye cihetten yardım koyatan Xitayga okşaş hakimiyetindeki siyasilaştırış tarafı ipkitiyotgan mujundak ahvallarını mı gez jurnallarda her türlü dokladlarda izliyordu. Yani bunu dünya cemaati kandak reaksiya kaytırdı. Bu kıtım Interpol'da olgan boz başka yerlerde müştaşlarının aldı kandak ilindi. Xitay hakimiyetinin özünün diplomatik ve iqtisadi gücüden paylanıp halkaradaki normal yürüyüş erkinliği, normal faaliyet yürütüş erkinliğine işkence geliştirerek tesir göstermek işlerge halkara cemaati kandak tesir gösterdi. Bu mesele bu. Biz aldığımızda gördüğün, düşündüğün bir mesele de böyleyim. Rahmet, Allah razı olsun. Bizimki inkas yazıvatkan qarindoshlar bor, ko'plagan savollarni so'rayotganlar bor. Hammalarninki savollarni o'qib bo'lg'ili bo'lmaydi. Faqat qisqa va muhim bo'lgan savollarni nim qilganlarni biz men tanlab nim qilib bersam. Yani şu bugungi vatanda bo'layotgan zulmlarda undan boshqa Kanada, nima? Kambodja, Tayland, Malayziya da tutilgan Uyg'urlarning masalalarida xalqaro sudqa asli bu advokatlik sifatlari bilan bir nim qilislar. Xalqaro sudqa bizningki bir arz qilish, ya'ni bu jihatda Xitoyga besim ishlatish, bundaq bir mumkinchiligi qanchalik
deb buni so'radi. Bunga bir javob olgan bo'lsangiz. Bu savolni so'raydigan ahvollar ko'p bo'ldi yaqin dunyoda. Bu ko'rinishga bir oson ishdek turgan bilan ko'rinishga shu sotqa sunildigan insonlarning qilmishi qonuniy javobgarlik tortishga tegishli bo'lsa-mu, hozir bir xalqaro sahnasida, xalqaroning qonun sistemasida bunday bir mexanizm yo'q. Bunday mexanizmni o'rtaga chiqish uchun bu Yugoslaviyaga yoki boshqa shu ishga urush olgan davlatlarning rahbarligi ichilgandek alayda sot mahkamasi tribunal ichilishi kerak. Hozir uningga bizning Uyg'urlarning uning imkoniyati yo'q. İmkoniyati yo'qning sababi bunun sahip çıkıp sponsor qiladigan bir davlat bo'lishi kerak. Undan keyin bu Birleşken Devletler Teşkilatı'daki halkılık devletler bunun qo'shilib shunday bir alayda tribunalni o'rtaga chiqarish kerak. Bu bir ig'ir masaladir. Hal qilish tez bo'lgan. Ikkinchi, hozirgi mavjud sud mahkamalariga arz qilish mumkin bo'lsa, u bir jarayon jihatdan, qonuniy jihatdan taroziga o'rtasimi, jarayon jihatdan imkoniyat yo'q bir ish. Bu g'arblarning qonun sistemasida birisini men arz qildim deblam sudga qo'yib material topshirishdan bo'lmaydi. Arz qilingan qarshi tarafga shu arziyatniki bir nusxasini topshiramiz. Buni service process deb buni service qildigan gap. Ba'zi bevosita qildi yoki vositalik qildi. Masalan, Xitoy hokimiyatida shu qirg'inchilikqa sabab bo'lgan odamning ustidan birazini arz qilish uchun shu odam shu qonun doirasida shu jurisdictionning ichida bo'lishi kerak. Agar bo'lmasa, u arziyat shu joyida shu arz qilib qoladi. Javob berish, javobgarlik tortilish majburiyat bo'lmaydi. Endi u shu amaldorning ustidan qilingan sud nimasini arziyatini elchixonalarga topshirish mumkin bo'lsa, unda bir ish yo'q. Elchixonalarniki diplomatik immunity bo'ladi. Yerli qonun tuzumlarga alohida ahvol bo'lmagan ahvol ostida ularni tish patmaydi. Bek ig'ir ahvol bo'lib ketgan chog'da shu chegirni qo'llab chiqadigan ish bor. Shuningdek bizning miyadagi qonunninki xalqaro qonundagi o'lcham va o'zimiz yashayotgan davlatlardagi munosabatli qonunlar bo'yicha birlarini mushunday javobgarlik tortish mumkinmi desa, ma'yat jihatdan bo'lgan bilan tartib jihatdan va ish bajarish usuli jihatdan foydasiz omillar ko'p. Lekin Amerikada, bu Yevropada, Kanadada hozir yangidan bir qonun chiqdi. Shu asli bu qonunning chiqishniki manbasi Rossiyada, Magnitsky degan qonun. Uni endi hozir kengaytirib Xitoyga ijro qilyapti. Agar shunday qilmishqa, shunday zo'rlik zo'mbilikqa ziyanga tushirgan oila tobatlar bo'lsa, bizning shu Uyg'ur tashkilotlari orqali Amerika hukumatiga yetkazsanglar, bu hozir shunday Xitoyda Uyg'urlarga, Tibetlarga va Xitoy xalqiga zulm qilayotgan hukumat amaldorlarining ustidan arxiv turg'izilyapti. Agar shu arxivning ichiga kirsa, bu da Chechenistondagi prezidentni shu tizimlik oldi. Masalan, Amerikaniki jinoyat almashtirish ehtimomisi bor davlatlarga, Amerika o'z tutib ektaladigan yerlarga borolmaydigan taqdir sayohat erkinligi, iqtisodiy manfaat nasri cheklanib uchraydigan ahvol bor. Agar qo'limizda yetarli material bor deb qaralgan bizning vatandoshlar bo'lsa, shu Uyg'ur tashkilotlari yetkazsanglar, Amerika hukumati uni hozir surish qildigan yangi qonun va qonunning ismi Magnitsky Act deymiz. Uni shu yangidan chiqqan bir qonun bor. Hozir shu arxiv turg'izilyapti. Shu chiqqandan keyin u ikkinchi kunlab ijro bo'ladi, Rossiyadagilarga ijro bo'lgandek. Allah razı olsun. Bunu mu bilib olgan bo'ldik. Ya'ni ba'zi qarindoshlarimiz yozibdi, Amerikaninki kishilik huquq, insoniy qimmatni qo'g'dash prinsiplarida bu jihatda nihoyat jiddiy bir da'vo qilayotgan bo'lsa-mu, ya'ni demokratiya, kishilik huquq degan bo'lsa-mu, bu demokratiya, kishilik huquq degan bu narsalar bilan Uyg'ur mujodilasi buni vosita qilib qo'llangan taqdirda Xitoy bizni allaburun yevitishi mumkin. Allaburun biz agar bu shaklda nima qilgan bo'lsak, Xitoy bizni yevitishi mumkin degandek qarshi fikrlardan borkan, bu jihatdan Amerikaninki, ya'ni
Biz abay nimenin beşi dedik. Bazı fursatlar Amerika nim bilen bazı fursat meselesinde ben Ömer Kamni ma'u turga kirib olay. Yani bunu siz qanday qaraysiz? Mesela şu davamlıq biz Amerika yani xalqaro siyosiy lobbichilik harakat qilayotganlar şu davamlıq şu o'zgarmas siyosat bilan yani Amerika demokratiyasi yoki inson haqlari qimmati degandek mushu narsalar bilanla chiqish yo'limi yoki boshqa bir yo'l izlansa Uyg'ur xalqi, Uyg'ur mujodilachilari, Uyg'ur inqilobchilari buningda qonuniy, ilmiy yo'llardan qanday bir yo'chiq bo'ladi? Bu jihat sizning javoblarini anglab boqay. Bu bir murakkab bir mesele. Endi buni oddiy tildan tushuntirib boqay, qancha tushuntirib. Bu Amerika Xitoy orasidagi Uyg'ur masalasini mohiyatini ko'rib chiqishlar bo'lib qoldi. Bu ko'pincha insonlar qandaqdir bir Amerika bilan Xitoy orasidagi inson haqlari dialog bo'lsin, davlat bexatarlik masalasida dialoglar bo'lsin va yoki iqtisodiy jihatdagi meselelerde bo'lsin, bu Uyg'ur meselesi bir inson haqlari meselesi sifatida o'tirg'i chiqadi deb qaraydigan ahvol bor. U ko'z qarashim ma'lum darajada to'g'ri. Lekin Tibet meselesi bilan Uyg'ur meselesini silishtirgan chog'da Uyg'ur meselesi Xitoy Amerika munosabatida ko'p qirliq bir masala deb o'ylayman shaxsan. Bundoq o'ylashimning sababi bu insan hakları meselesindeki sohbette Xitoy hakimiyeti bu sözleşme halaydıgan bir tema emas. Uyg'ur meselesi olsun, Tibet meselesi olsun. Tibet meselesi de Amerika'nınki kongresden çıkarılan maxsus kanunu var. O kanunniki yol yoruqu bilen Amerika'nınki Ma'vin Tashqi Ministri ve Amerika'nınki Xitoy'la insan hakları diyalog ötküzgen sohbette çokum Tibet'nin meselesini oturup koyuş gerek degandek talimatı var. Bunu icra buluşu bulmaslıkı şu vaktaki vaziyetki münasebet. Lekin Uygur meselesi kelgende bizning qarindoshlarimiz aytgandan beri Ömer Kanat efendi ikimiz Amerika bundan desa qandaq qilib Amerikaniki reklamni qilayotgandek tushunib qolgan bo'lishi mumkin. Bu yerda bizning realistik bir nuqtai nazarda gap qilyapmiz. Bani deyapmiz. Qila oladiganni qila oladi deyapmiz, qila olmaydiganni qila olmaydi deyapmiz. Amerika meselesi, Amerika bilan Xitoy arasida Uyg'ur meselesi bu davlat bexatarlik meselesi. Bu stratejik bir mesele. Bunu ayrılış gerek. Bu neymiş kumundaq oldu degende Xitoylarla Amerika o'rtasidagi sohbatda bu Uyg'ur meselesini qandaqdir ko'tarib chiqayotgan hokimiyat ko'pincha vaqtda Amerika emas. İnsan hakları meselesinde o'tirg'i chiqqan bilan halkılık meselelerde davlat bexatarlik meselesi, terrorizm qarshi ittifoq ishbirligi meselelerinde bunu Xitoy o'tirib chiqayotgan ahvol bor. Yani bunun inkaz qaytirish uchun Amerikalıklar nayt tayyorliklar ish qiladigan bir xalq. Bununla tayyorlik qilib bordi ko'rishgan vaqtida. Shu ko'rishgan chog'da, masalan, sen bunu terrorist deb ikki qo'sh standart ishlatyapsan deb shikoyat qilgan vaqtida Amerikalıklar tabii meniki terrorizmga qo'ygan hukmim definition bilan seniki farqi bor. Ben bunda qarayman, sen bunda qaraydi ekan. Agar sen mushunda davom qilsang, bu Uyg'urlarning meselesi texnik egilishib ketdi deb bunu Amerika hükümeti yıllardan beri teşvik kılatıdır. Ama Ömer Efendi siz sözleşken bu Şartlık İslamik Hareketi'nin tızımı ipotlan Amerika Ma'vin Tashqi Ministri'ne Şinjan Üniversitesi'ne evetip biz Uygur halkının düşmanı emas, biz takatlanmış grup 3 yıllar bu kararını çıkardık dedi. Onundaki Şanghay'a varanda Xitoy şoktaki reisiga Amerika'nın prezidenti George Bush terrorizmni bahana qilib Uygur halkını ezishga bo'lmaydi. Bu narsani ayrilish kerak degan. Onundaki 2015'deki reportudimi, terrorizm reportudimi Uygurlarning bugungi kundagi shu zo'ravonlik yo'liga menishining sababi sizning qattiq qo'l siyosatinglar degan narsani yozdi. Hatta Beijingga borgandagi Obamaning ziyoratida Shinxua bilan qilgan reportudimi shu masalalar o'tirib qo'yilgan. Endi bu narsa qandaqdir masala deganda bu Uygur meselesi iliqi bir odatdagi inson haqlari masalasidan olqib ketgan jeopolitik meselesi Xitoy Amerika arasındaki. Ama Ömer Efendi'nin de ötkendek bu yeni Avrasya planının emelgi hükümü
foydasiz foydali omillarning sabab bo'ladigan bir masala. Endi bu masaladan qanday foydalanish kerak? Gapning negiziga kelsak, biz Amerika manfaatiga ta'sir ko'rsatadigan bog'lanishsi va Amerika xalqining qimmat ko'zqarashiga, shu diniy aqidalar asosida shakllangan qimmat ko'zqarashiga, Amerikaningki Yevrasiya qit'asidagi davlat manfaatiga, Osiyo qit'asidagi davlat manfaatiga ta'sir ko'rsatadigan bir bog'lanti masalani o'rtaga chiqib, shu davlatning davlat manfaatiga moslashtira olsak, bog'lay olsak, buningda bir ijobiy natija chiqadi. To'g'ri. Bu hozir ijobiy natija chiqish uchun bizning xalqimizmi, Amerika xalqimi bu Xitoyninki Uyg'ur masalasini, buni Umar Afandi yaqin targ'ib qilyotdi, Uyg'ur masalasining Xitoyning nazaridagi qanday bir masalaligini Amerikaliklar tushunib yetishi kerak. Xitoy xalqi, Xitoy hokimiyati Amerikaning qo'li bilan Xitoyninki ilgirlab dünya sahnesideki zo'r kuchga aylanishini tizginlaydigan bir omil. Bu omilni Uyg'urlarni Amerika Xitoy qarshi ishlatyapti. Bizning ilgirlashimiz uchun tizginlash kuchi qilyapti. Yevrosiyadagi kengash siyosatimizga bularni putlakashan qilyapti degan mandat aytlash pozitsiyasi turyapti. Tashqi siyosatda deydigan so'z bor, buni stated goal deymiz. Demaydigan maqsadda uni unstated goal deydi. Xitoylarning hozir da'vatini demayotgan, ko'rayotgan Uyg'ur masalasini tutgan pozitsiyasini bizning Uyg'urlarmi, Amerika xalqimi, Amerika hukumatini bilishi kerak. Niyatni bilmay turib, xalqning qilmishiga yakun chiqargan olmaydi. Shunaq. Rahmat. Ya'ni bu oxirida bir so'zni, ya'ni temani deb o'tib ketsak, vaqtimiz 2 soatdan ishib ketibdi. Ya'ni bugun Sharq Turkistonda bir ilmiy bir, ya'ni so'zlar aytganda so'yqirim deyli. Xitoylar bir yo'qotish harakati boshlabdi. Mayli gunohkor bo'lsin, mayli bo'lmasin, mayli siyosiy Xitoy qarshidan bo'lsin, mayli bo'lmasin. Bu jihatda Amerikaning bir bisimi bo'latamdi. Bundan keyin qanday mushun tutqigan asos, chunki Rabiya xonim o'tgan qitim dedi, oliy rahbarlik o'rniga chiqqandan keyin asos tutadigan xizmati mush Sharq Turkistondagi Xitoylar o'zi tarbiyalash markazi deb atagan bu yo'qotish, ya'ni Uyg'urlarni yo'qotish markazini men yo'q qilish uchun butun nimamni, zehnimni shunga sarf qilaman dedi. Shunga o'xshagandek Dunyo Uyg'ur qurultiyi va shu Amerikadagi lobbichi, ya'ni Amerika bilan birga siyosiy Xitoyga qarshi lobbichilik harakat qilayotgan shaxslarimiz Umarkam, masalan, mushunga nisbatan Amerika bu ishlarda buningdan keyin qanday bir yo'l tutadi, buningga bir besim qilib Sharq Turkistondagi besimni bir to'valtish ehtimoli bo'lamdi. Bu to'g'risida bir fikr anglab boqinglar. Xo'sh, Umar. Bu endi shu yaqinqi masala bo'libmi, shu tarbiyalash, atalmish tarbiyalash markazida bu ikkinchi dunyo urushidagi Nazilarninki lagerlarni, yig'ilish lagerlarini Amerikaliklarninki esiga selyapti. Biz bu yerda buni davatimiz hem bununkiinde bayam deb o'tgandek nurg'unlagan Amerikaliklarga bir shaxsiy bir masalaga aytib, chunki ularning biz nurg'un Amerikaliklar bilan gaplashdik, ularning do'stlari, og'inlari, shu bizning Sharq Turkistonni ziyorat qilgan, Xitoy bilan berib kelish qilgan nurg'unlagan Amerikadagi ilm odam mutaxassislarniki shularning hammasiningki g'azabini qo'zg'ayapti. Mesela bunun için bu yakında New York Times'da bir kanundan James Millward degan mutaxassislar e'lon qilingan maqola hozir qadar şu yig'ilish lagerlari eng mukammal bir maqola bo'ldi. Buni biz demadik. Amerikalik yozdi. Amerikalik yozgan, bu Amerikaning o'zining mutaxassis bunday deb yozgandiki, Amerikaliklarda bu nayte bir cho'ng Təcil qo'zg'avatdik. Yaqindan beri uning dekinzan nurg'unlagan muxbirlar berib, bu mediadimi, Amerika mediasidimi bu masala munozara qilinyapti, mediada so'zlanyapti. Bu nimalardan qaragan chaqda, uning dekin bizning hozir shu Amerika hukumati bilan yaqinda nurg'unlagan 2-3 cho'ng yig'inimiz bo'ldi. Bu yig'indimi bu masala nayt atroflab o'tirib qo'yildi. Ular bu meseleni dikkatli muşu meselesi turuvatıdı. Şunun için
bu meseleni biz tekmo kozlasak, Amerika Devlet Meclisi mi, anadaki bir yerdeki yurttaşlarımız, bazı tutanları tutulgan yurttaşlarımız da oturup çıkıvatı da, benim ata-anam tutuldu, Rabia Hanım'ın üyeyden mesela, 30 neçe adam, aile azalarının 30 neçe adam tutulgan bu meseleler mi, oturuğa çıkan neçe bir yerde bu Amerika hükümeti olsun, Amerika'nınki siyasetçileri olsun, bu meseleye köngül bölüp dep oylayman. Hatta ökünü bir jığın oldu. Bu jığında bir Amerika profesörü, Amerika'nınki Amerikalık bir profesör, hazır buluvatkan ve bulup bulmuş jığınış lagerleri bir nemeninki kırgınçılıkның, soykırımның, genoside'ninki bir aldınki işaretleri, bununla dikkat kılışımız gerekli. Bunu nutulgan mutakhasislar var yani dedi. Bu mu Amerika'nınki bütün organlarının dikkatini kozgavatıdı. Boyam dep ötkende biz hazır mandaki etken çağda Nuri'ni dep ötti. Biz hazır jığınlar şunu otur koyatırız. Ben ötken bir jığınımı şurada dedim. Uygurlar dedim. Bu Amerika Xitay'ın Amerika karşı açıktan hazırdım başkan uruşununki bir kurbanı buluvatıdı. Neyse Xitayla bu ülkede kesim kılıp Uygurların yoktunuz dağıtıdı. Uygurları bir tehdit görüvatıdı. Nemi tehdit görüvatıdı? Kelbisi de düşman, garipki düşman güçler tarafından bu Uygurlar kullanılması mümkün. Uygurların buna isletki mümkün. Kozır kılıp kullanılması mümkün. Şununla bu derecede yetkilendiği kadar biz bulanı mecburi halde asimile kılıp mecburi halde iritmişsiniz gerek. Diyen nümürler rivatıdı demek. Sizler bu bir bunun bir vasıtı bir menfaatınla var, bir vasıtı bir ziyade bunlarla. Çünkü bunlar Uygurlarını yani bu gariplerninki bitirdiğin bir kozarın şunun için yok tutumu tayin edip bu şunda zulüm kılıvatıdı. Şuna bu zulümle çok düşkün. Bu şu hamsanınki uçturduğunu kaldırmış. Çünkü şunda bile bizge yardım kılışmalar gerekli hamiyeye davetimiz. Bunun da Avrupa'da şunda tuturuvatıdı. Bütün yerde bu umumi bir sene kozgaldı deyme. Hem Uygurlar arasında hem halkara cemaat arasında bu naiti bir bunun karşı bir hareket kozgaldı. Bu hareketin elbette bir neticesi buludu dep oylayma. Allah razı olsun. Nuri efendim bu doğrusta cevabını anlap bakın Bu aldığınki söhbetinizde Erkin Efendim bir meseleni oturup ötüp gitti. Dünya tarihinde 16 Kasımlık Cengi'de ahiri 12'si kanlıq tokunuşla ahırlaşkan dep. Ben hem de bu Uygur meselesine Amerika-Xitay arasındaki kilicekte oturup çıkıdığın halkılık meselenin birisi dep oylayım. Bir yerde bu Amerikalılar Xitay ağabey Ömer Efendim bir nersini nakal keltirip dedi. Belki yakın bulup geçişki mümkün, yaman bulup geçişki mümkün dedi. Menimki şahsen küzetken ve kögen, okugan, izlengen malumatlar asaslanğanda bularniki bir tokunuş taraf ketiyotganligini görüyotman. Bolup mana bugünkü Xi Jinping'ninki özüne mengülük devlet rahberi bulduğunga u sağanıdan bularning arasında yana bir tokunuşning o'tirga chiqadigandak ideologiya jihatdan ko'radi. Onda hozir bir 3 narsadan bunga men sababini deb bakay. Birinchidan bu hukumat masalasi. Ondan keyin iqtisodiy, ondan keyin madaniyat, qimmat ko'z qarash, siyosiy tuzilma masalasidan. Bularning arasida nayt cho'ng o'xshamazlik bor. Endi bu kelajakda Uyg'urlarga nisbatan bir afzal sharoit deb o'ylayman. Masalan, Amerika hukumatini qaraydigan bo'lsak, Amerika hukumatini Amerikaliklar elaqada kerak bo'lgan bir vasıta görüdü. Mesela bir cemiyetin amallıkını saklaş için, bazı bir tertiplerini saklaş için. Lakin bu hükümetini tizgillep tutmasa başka bala olduğu nerse de görüdü. Xitay halkı hükümetini mukarrer buluşka, özünü yandap yaşaşka zörür boğan amil de görüdü. Endi bu şundaq hükümet sistemi jihatdimi Amerikalar Xitoy arasida cho'ng o'xshamaslik bir ahvoli mavjud. Hem iqtisodiy tuzilmasi hamma bilgandek bu Amerika bir iqtisodiy kapitalizmni asos qilgan bir iqtisodiy tuzilma. Xitoy
bozor iqtisodini asos qilgan bir iqtisodiy tuzilma, hukumat u iqtisodni kontrol qildi. Endi bu yerda shaxsiy shirkatlar, shaxsiy bu private sector deymiz buni, bu Amerikaning iqtisodini davom ettirdi. Endi bu jihatda bularning orasida cho'ng masala chiqdi. Endi madaniyat jihatini aytgan chog'da Amerikaliklar shaxsiy o'zgarlik, shaxsiy erkinlikni hamma narsani ustiga qo'ygan xalq. Xitoyda shaxsiy erkinlikni shaxsiyatchilik deb tushunib, uni targ'ib qilgan bir davlat. Bu madaniyat jihatdan Amerikaliklarla Xitoy orasida cho'ng to'qinish paydo bo'ldi. Endi bu dunyo sahnasiga kelsakmi, Amerikaliklar dunyoda zero sum game deymiz, tutmaydigan deb ko'rmaydi. Bular shu 8 soatning ichida, 5 kunning ichidagi ahvolni ko'rib, nima qildi? Masalalar qilishni nishon qilgan ahvol ostida nima qildi? Xitoylar o'zining maydoniga tortish, o'ziniki sanimiga uslovni ishlab, mandaq mavqe bo'yicha siyosat tutdi. Endi bu yerda aytgan chog'da hukumat, iqtisodiy, madaniy, uningdagi siyosiy tuzilma jihatda Amerikalar Xitoy orasida kelajakda oldin olmaydigan bir to'qinishning bo'lishiga va men shaxsan bo'ldigandek ko'ryapman, shunday ketayotgandek. Endi mush ahvol ostida, Uyg'urlarningki bu Amerika Xitoy munosabatidagi o'rniniki yuksalganligini men qiyos qila olmayman shaxsan. Urush bo'lib qoladimi sizningcha? Men Ömer akamga hozir so'z beraman. Urush bo'lmasligi mumkin. Urush bo'lmasligi mumkin chunki urush bo'lib qolishi mumkin. Urushningki oldini olish uchun her ikki tarafda, mesela Soğuk urushda Sovet İttifaqı bilan Amerika arasidagi rahbarlar Gorbachev bilan Reagan orasida suhbat asosida bu urushni saqlab qolgan rahbar bo'lish mumkin. Amerikani Trump ketdi deyli, yana birisini keldi deyli, bu siyosat muqim davom qilib, Amerikaning an'anaviy siyosiy tarixi bo'yicha davom qildi deyli. Xitoycha. Bu maydonda Xi Jinpingning maydoni qanday bo'ladi? Xi Jinping'ninki siyasi nişanı qanday bo'ladi? Shaxsiy arzusi qanday bo'ladi? Bu Amerikaniki bu ittifoqdoshlik orasidagi partnerlar ittifoq ko'z qarashi o'xshash bo'ladi. Bu narsa muhim narsa. Agar bu ikkisi uzoq so'g'aq urush mezgili kerak. Shu 16 qatimniki bir qatim urushni saqlanib qolgani so'g'aq urush. Shu so'g'aq urushga Gorbachevdek, Amerikaniki prezident Reagandek munosabat o'rnatilsa, balki urush bo'lmasligi mumkin. Agar o'rnatilmay qolsa, bu munosabatning oxirida men naytli bir ko'ngilsiz tarafga ketyotdi. Ularning har ikkisi hozir aşterep kitotda deb o'ylayman shaxsan. Rahmat. Ömer aka. Nuri deb o'tdi, ya'ni bu hozir nimada shunda nimaga to'qinishda ketib boradi deb bu kitobda shu Nuri erkinmi deb o'tgan nimadimi? Demakki bu insonningki, shu ikki odamningki xarakterimi bu yerda nima qilingancho o'tirib qo'yilgan, masalan nima deb chiqdi? Trump Amerikani yana qayta eng kuchli davlat qilaman. Make America great again deydi. Xitoy Xi Jinping'ninki shuari Xitoy shuni amalga oshirman deb. Shuning uchun ya'ni bir bu Xitoyninki alternativ kong havaslari bor, kong ormanlari bor, shuning uchun mengavatadi. Shuning uchun bu to'qinishning kelib kichik bir sabab bilan bu to'qinish kelib chiqishi mumkin degan nimalar o'tirib qo'yiladi. Lekin mencha balki bevosita to'qinish bo'lmasa-mu proxy war deydi. Boshqalarni urushtirib buningda urushishi mumkin. Boshqalar orqali urushishi mumkin. Ya'ni boshqalarni urishtirib qo'yib shu ko'rish mumkin. Ikkinchi bizning nimaga kelsak, bizni urush qilib qo'yish ehtimoli bormi? Biz jahoncha bo'lamdik endi Xitoyga qarshi. Ya uni hozir uningki qanchalik e'tibor borligini bilmayman, lekin bizning vatanga qarshi nimada hozir Amerikaninki qiziqishi nimasida, masalan boyan nima Nuri deb o'tdi, mana Xi Jinping ikki qatim nima bo'lish, partiya sekretari bo'lish degan nimani amaldan qoldiribdi, hamda prezident bo'lib, ya'ni 3-qatim prezident bo'la olmaydi ekan Xi Jinping, ya'ni Xitoy texmi qattiq bir diktatorlik bir yo'lga minayotdi degan gap bu. Uningdan Amerika yana bir cho'chiydi. Yana bir nima? Bizning vatanda masalan tutilayotgan o'sha yeni noyati ilqor tuzitish, insonlarni tartib qilish texnologiyasini Xitoyning boshqa yerlariga kengaytirishi mumkin bularni. Bizda hozir bizning vatan bir ilqmandaq sinoq markazi bo'lib qoldi. Bu yerda sinoq, bu yerda uningdan natija olgan chog'da buni boshqa rayonlarga chiqishi mumkin.
başka devletlerge eksport kılışı mümkün. Bu bir mesele. Bunun için Amerika'nın yanı bir endişelendirdiğin nima bizning vatanga bilan bevosita munosabatlik Xitoyni hozir nurg'unlagan davlatlar kuzatyapti. Mushu milliy masalalarni, ichki masalalarni qanday hal qiladi Xitoyda? Xitoy mushunda qattiq qo'llik bilan Uyg'urlarni shu bostirish orqali buni hal qilsa, hech qanday davlat buningga bir ovoz chiqarmasa, buningga inkas qaytarmasa, buning qarshi turmasa, boshqa davlatlar bu Xitoyning bu harakatini o'ziga qilib oladi endi. Mushu bostirish harakatini ilib, o'zining qo'l ostidagi millatlarni ashunda bostirib, masalani, milliy masalalarni Xitoy hal qilgan shaklda hal qilish ehtimolligi bor. Shuning uchun bu Amerikani balki andishalantirayotgan bo'lishi mumkin. Amerika'nın uçağda Xitoyni yoqlagan, Xitoyningki yo'lini tutgan, Xitoyningki siyosiy tuzimiga havas qilgan, ya'ni shu bostirish tuzimiga havas qilgan nurg'unlagan davlatlar o'tirg'i chiqishi mumkin. Amerikadan yuz o'rib, Xitoy qarabmaydi, Xitoy teknik kuchishi mumkin. Shuning uchun Amerika buning oldin ilishimi balki bizga bo'lgan bu qiziqish, yangi qiziqish mushularning bir sebep bo'lgan bo'lishi mumkin bu şey. Allah razı olsun. Rahmet. Qarindoshlarimiz yozibdi. CNN'da programma ko'rayotgandek his qilyapman. Intayin mukammal, yaxshi, go'zal suhbatlar bo'lyapti deb yozibdi. Demakki, bir-birimizni maqtashni, bir-birimizni qo'llashni inshaalloh o'rganyapmiz. Albatta, Rossiyani parchalashda va yoki Afg'onistonning Rossiya ustidan g'alaba qilishida Amerika ve Saudi Arabiston degandek davlatlarningki shu vaqtdagi Afg'on millatini qo'llab bizdinmi namurat, bizdinmi madaniyat jihatda va yoki boshqa jihatda to'yan turadigan bir millatni ularning qo'ldan qutuldirib chiqqan bir saboqni Xitoy bek obdan biladi. Shuning uchun men bizni bu urushda biz rol o'ynashimiz mumkinmi deb so'radim. Eng oxirida bir savolni so'rayman, undan keyin bir gap qo'shib qo'yay. Shu Amerika'nın ki bayan degenimizdek Amerika'nın ki kongresmenleri, onun dikin boyanın siyasetçileri, senatörleri olsun, bu özü işengen bayan dedik ko, şu kıymet karaşları var bulanın, özü işengen yolda İspandak nimege karamay bir milletke, bir nimege ilgi çıksa şunu emelge aşırış için hareket kıldı. Bunun da Afgan vuruşu da mesela Afganistan'ın ki mücahitlerin ki şunçilik ilakaya nimaga ega bo'lishi, qo'llashga ega bo'lib ketishining bir sababi bir kongressmendan chiqdi. Charlie ismi Nuri. Afg'oniston Taliban, Afg'oniston mujohidlari. Congressman Wilson. Wilson chiqib 5 million dollar boshda nima qilgan? Yig'ib chiqqan o'sha hukumatdan nimadan mishadiki nimalarni Afg'on nimalarga mujohidlarga yordam qilish uchun shu kongressmen uni oxirida 1 milliard dollar berdi. Shuningki qo'llashi bilan mujohidlar nimaga o'zining maqsadiga erishdi. Ashunda kongressmenlarni tepishimiz kerak. Ashunda kongressmenlarning hisoboti bizning masalamizni siyosiy yo'ldan Xitoyga bisim ishlatib turib, xalqaro bisim bo'lib turib, xalqimiz bisim ishlatib turib, xalqimiz ustidagi bisimlarni azaytishga tirishimiz kerak. Aş kongresden birini tabalamız mı inşallah aldığımız günlerde? İnşallah çıkar. Hazır mı? Nima bo'lyapti o? Pulning yerimini biz chiqaraylik inşallah. Uyg'urlar qanini setib bo'lsin, chiqarsin. Bu ne diyede? Deb o'g'lamaydi. Tamam. Tamam. Zaten köp gaplarni ayatyapsizlar. Shuna olsun men sizlardan gap elilish uchun, chunki Nuriya efendim bilan bir oyning oldida so'zlashgan biz bu programmani qilish to'g'risida. Bir oydan keyin vaqti yetdi, chunki ishlaydi, nurg'un xizmatlar bor. Sizlar bilan mashundaq. Şun bugün köprek aslında 1 saatlik program az 2,5 saatki bağdı. 2 saat 28 minut tuttu. Körülmelerimiz bek köp boğallık için ben yana kayıtı uzartıyorum bunu. Hoş, en ahırda bir ne sorsam... Ben bir ne hoşum çıksa olan da Hüseyincan. Bu nime, bu Ömer Efendi abi degende bu siyasetçiler bu demokratik devlette kanç iyisi siyaset çok geçişten katı nazar. Bisim bulmağa avalasa özdeginden köp işlerini kılmaydı. Ve siyasetçini matbaatta gulu toplaş, körüş talep kılış, materyal teminleş,
ve özünki Amerikalılar, ben Amerikalıların kıymet göz karşı benim dini itikatim, akidem uygun kitle deydiğen prensiplerini çoğuntup, bunlarını mecburlaş gerek bir işini kılışka. Onundakin ikinci ne kıldığın dersi, senin bana yardımcının kandaktı. Bendek bir izilgen milletinin 5. sılğanlıqın emas, özünün devlet menfaatine uygun ve için rahat eydigan, özün vicdanı iş qilgandek hissiyat keltirdigan bir işlegen tonuşunu yetildiriş gerek. Onundakin üçüncüsü Abay Medet Öt'ten hemmemiz yaşatkan devletimizde vatandaşlık imtiyazımızın toluk faydalanır. Şu yerdeki hukukumuzun faydalansak, bu hukuk kengiyip vatandaki biçare çağrısı kalan halkka baradı. Anadaki yana bir narsa bir yerde bu Xitoy hakimiyetinin bizning Uyg'ur xalqiga yurgizayotgan bu bo'libmi shu yakınki bir yil ichida yeb berayotgan bu qirg'inchilik siyosati qandaqdir bir kuchlikning bir ifodasi emas. Bu o'ziga ishonmaslikdan bo'layotgan narsa. Ve o'ziga o'zi kelajakda putlikashang bo'lamdiki deyotgan Uyg'urlarning milliy mavjudiyatini siyosiy tahdidga aylantirib uni yiltizdan quritish uchun yürgizayotgan bir siyaset bu. Bu qandaqdir Xitoyning kuchligidan bo'lmaydi. Kuchli inson yavaş, çaresiz insan olmaydı. Bu küçük insan çaresiz, yavaş insanlarını özgü okşaş göreleydi. Bu Xitoyning qilayotgan siyosati bu acizlikning ifodasi bu. Ularning o'ziniki çaresizligining ifodasi. Şuna bizning vatandaşlar buni pek ümidsizlik etmasligimiz kerak. Dünya tarixida Müştə izləyən millətlərin içində, müştə müstəmləkdə qalan millətlərin içində bunun da yığır günlərini, məsələn, Yahudilərin gibi bicik buludu, 6 milyon Yahudi ocaqda köygen. Hazır dünya siyasətinə təsir göstərən çox qudretli dövlətlərin biri. Ümidni yo'qotmagan ahvolda, Aba Ömer Qanat efendim degandek meydan inib qo'ygan vaqtida, undan insoniy bir mas'uliyat tuyg'usi shakllangan ahvolda bizden bu millet yokumaydı. Bu millet için bir işlerini kılıp xalqaro sahnesinde devlet arasındaki siyaset təsir göstərdiğin bir iş aylandığını. Allah razı olsun. Ben bir zaman hoş koyayım nemege. Ma Nuri'nin bugün nayta doğru yapıldı Nuri. Şu bizne Xitay bundak ümitsiz bulmaydı. Çünkü Xitay hiç kaçan bu Uygur halkını yoklanmaydı. Bu Uygur halkı ötkendi bir yığın boğan neticeli bu yığındaki sözler benim ağzımı okuduğumda çünkü bu yığında bu Xitay şu bizning vatan haqidagi bir yığın bu yığınga Xitayning aiti çoğ amaldorlari ketgan shuning bilancha shu yığınni boshqargan odam bir necha so'z qildi yığınning boshlanishidan nayti bizning xalqimiz uchun bir umid beradigan bir so'z ya'ni dedi bu Uyg'ur xalqi sizlar bu Uyg'ur xalqini bunda yo'q qilaman degan bir nimada partiler siyasetinde bu şey yönelik taraf vardı. Uygur halkını sizler yoklanmayız. Uygur halkı degen dünyadaki naite uzun tarihi ige, mol naite bay medeniyeti ige, devletler kurgan, imparatorluklar kurgan bir millet. Bu millet ne? Hem dini güçlük, özünün milli anı güçlük. Men Uygur degen an bulanın men Müslüman men Uygur degen an bulanın kallısı kirip boğan bir millet. 11 milyon 12 milyon bir halkni yo'qitish mumkin emas. Shuning uchun çünkü bulanın tilini o'zgartib, tilini yo'qitib men bularni asimile qilishma, butunlay izamga partiman, izamga o'qishman deyotsa, bular hech qachon o'qimaydi. Bular tilini unutgan holdimi deydi. Fazlasıdaki ben Uygur, ben Müslüman degenime hiç kaçan çıkmaydı. Bunun misalları tarihte boğan, Fransa mesela Algerya'da bütün muşunda hareketini edip verip, netçi yüzünün Algerya'daki küçük balını Fransızca ügütüp, dinini ulanın unutturup, ulanı bütünley bulanı Fransız kıldıklar, inandakin attırıp Algerya'yı bulanı orunlaştırıp, adak kişi hem de biz Algerya'nı hakimiyetimizde Algerya'daki qo'g'dab qoldigan bo'ldik deydi. Birinchi o'qni atqanlar shu fransuzcha so'zlaydigan algeriyaliklar bo'ldi. Undan keyin Libiyada shunda ingliz so'zlaydiganlar eng avval inglizlar qarshi isyon bayrog'ini ochdi. Hindistonda qarasak, Hindistonda shu ingliz so'zlaydigan nima Gandhi bo'lsin, shu yerda tarbiya olgan
Cennet olsa Pakistan'da yapılan bu hareketinin yetakçısı oldu. Şunun için Uygur halkını bu Xitay hiç kaçan yoktanmaydı. Uygur Allah razı halkı olsun. Xitay karşı olan nefretini saklap kalan müddetçe Uygurlar hiç kaçan yok olmaydı. En ahiri özününki arzu armağanı yetiz dep oylayma. Şunda. Dünyamı bunun katılmaydı. Bu Xitay'nınki muşu bisini Uygurlar'ınki milli ruhunun tekım güçü içige tekimi Uygur halkının tekım konuşuğa milli anının tekimi güçüge fidakarlık ruhunun tekimi güçü içige sebep olur. Allah razı olsun. Bunun da inşallah hatta galbine kolu keltirimiz. Rahmet, albatta bir millat urush qilib yo'qolmaydi, faqat sukut qilish bilan yo'qoladi deb burunqi olimlar degan. Biz Xitoyga o'zimizning yo'qolmaydiganligini bildigan kuni Xitoy men yo'qolmaydi ekanmi deb inshaalloh o'ziniki bu rezil harakatlarini to'xtatishga majbur bo'ladi. O'tgan qatim Robiya xonim bilan deyishdik. Endi hammaga ha deyavermayli, ma u dunyodagi Sharq Turkiston yoshları, bular muaciratdagi yoshlarning biroz ochiq kelyotidi. Biroz besim paydo qilayli. Bularmi Gollandiyadagi yoshlarning hozir shunda ochiq yomon. O'tgan Dolqin Iso apandimmi deb o'tib ketdi. Bizning buningdan keyingi siyosatimiz bularmi dunyo Uyg'ur qurultiyining bundan keyin izlaydigan siyosati hargizmi dunyoga Uyg'urni tonitish, u qilish, bu qilishlar emas, balki buningdan keyin ham dunyo bilan rasmiy bir shiraning ustiga kelib so'rlashish, bir ciddi bir şekilde paranglashish. Xitoy bizni yo'qotyotidi. Xitoy vaqtdan foydalanyotidi. Demokratiya, inson haqlari degan narsalar yaxshi, ammo ciddi şekilde bunga dunyomi biroz o'ziniki dolasini chiqarish kerak va dunyoga biz biroz dolamizni chiqarishimiz kerak degan so'zlar bo'ldi. Albatta buningda inshaalloh to'g'ri bir yo'lni tepib chiqamiz cho'nglar bilan yoshlar. Eng oxirida bir savol so'rayman. Xitoy bugun temir yo'l yasadi. Buningki bir uchi Angliya, bir uchi Italiya, bir uchi nega bu Turkiya orqali 3 yerga qatnab dunyoga bir savdo nimasi ichib nim qiladi. Amerika bunga nisbatan Amerika uchun foydalimi, ziyonlimi? Ya'ni bunga bir javob olaylik. Men Nuriye efendim bo'lsin bo'ladi. Ömer kam sizlar javob bersin bo'ladi. Sizga gap qilaman abi. Ama ya Amerika için Amerika'ya faydalı olsa Amerika onunla katmışaktı. Şu bir yol bir alvanda açtı şu projeye. Amerika bununla katılmadı. Katılmaganın sırtında başka devletler mi onun katılması da belki uçuk bombası mı şularını şu cihette teşvik kılıvatıyor. Şu bu nemede mesela onun katılmagan Hindistan ve başka devletlerle takım yakın münasebetler oldu. Bu neme Xitay'ınki bu neme yanıla bayan degandek Uygur meselesi kelsek şu Uygurlarınki ornini yanı bir kıtın dünya gösterdi, yanı bir kıtın gösterdi. Şu bir yol bir berva meselesi. Çünkü bunun çıkış noktası Şarkı Türkistan. Aşağıdan başlandı kuruluktan. Çünkü Xitay adımızda Amerikalılar rekabet kılamaydıganlığını anlagandan keyin, uyardan çıkamaydıganlığını anlagandan keyin bu quruq yol bilan menish orqali bu birincisi O'rta Osiyoga, Sharq Turkiston orqali O'rta Osiyoga, undan keyin O'rta Sharqqa o'zining siyosiy, iqtisodiy nüfuzini kengaytirish niyati bilan bu projeni boshlatdi. Buningda albatta bayon degandek Uyg'urlarninki mushundaq bir strategiyalik, mushundaq bir muhim yerda bo'lishi Xitoyninki mushu nimasini to'sash nimasida Uyg'urlarninki xalqiliq rol o'ynayalaydiganligi agar boshqa davlatlarning nimasi bilan yordamini bo'lsa. Shu jihatda Uyg'urlarninki strategiya jihatda bularninki ahliyati texmo dunyo uchun bilindi, balki mushuning uchun dunyo texmo Uyg'ur masalasiga hozirdan ya'ni qisqa muddatda bo'lmasimi uzun muddatda texmo ko'p ko'ngil bo'lishi mumkin deb o'ylayman. Albatta bu Xitoyninki bu maqsadinki bu nima orqali qandaqdir boshqa davlatlarni taraqqiy qildirib ularning iqtisodiy vaziyatini yaxshilash niyati bilan emas, buni ular butun shu o'zininki iqtisodiy nufuzi orqali siyosiy nüfuzini
Maşı barıdığan, maşı yoldaki aşı nime ötediğin bütün devletlerde özünün siyasi nüfuzunu küçeytiş için şu maksatta yani bu dünyaya hocayın buluş planının ki bir kısmı da dünya bunu şunda düşünüyordu asla bununla doğan karşılık küçüyordu. Yani Amerika üçün yani bir çoğun bir paydı yok bunun da şuna mı? Yok Amerika için fayda yok da koyuyorum. Rahmet. Nuri Türkel efendim ahırlık sözlerini alımı. Bu siyasette bunda bir İngilizce gap var siyasi hayatta. No crisis should be wasted deydi. Hiç qanday bir krizis israf olması gerektir. Hem de Ömer efendim de ötkendek bu Xitayning Yevrasiyada ilk beriyotgan bu keng emirchilik qurilishiki amalga ishishi Amerikaniki Yevrasiya Xitoyski davlat manfaatiga, milliy manfaatiga uyg'un kelmaydi. Yani bizning Uyg'urlarniki shu nishon maqsadiga yetish uchun bir siyosiy tahdid bo'lib ko'rilib, hozir zulm uchratgan mushtaq bir krizis mezgilda agar bu tashviqot yaxshi bo'lsa, bu Amerika hukumatiniki tuzayotgan strategiya planining ichiga o'z ichiga oladigan bir pozitsiyada o'zimizni ko'rsatsak, bu Uyg'ur masalasiga nihoyatda cho'ng bir foyda bo'ladi deb o'ylayman. Oldingi kuni yangi bir xabarlar chiqyapti. Bu shu Xitoyningki yangi planiga taqobil turadigan 4 davlatdan tashkil topgan bir ishbirlik shakllanagandek turdi. Bu ishlarmi mevcut chiqish oldida suhbat bo'layotgan bir masala. Ondan keyin bu shuna o'xshash shu Xitoyning kengaymichilik siyosatini Asiya qit'asidagi dengizlar bo'lsin yoki qurg'uliq orqali Yevropaga tutishadigan o'ziniki dunyo xo'ja bo'lish nishoniga tahdid deb ko'rayotgan davlatlarning orasida Uyg'ur masalasiga nisbatan inglizcha like-minded deydi, o'xshash fikrlik bir pozitsiyani o'rtaga chiqara olsak, ya'ni bu cho'ng davlatlar orasidagi bir programda muhim bir o'rin tutadigan bir masalaga aylandi. Buni Uyg'ur xalqimi, dunyo jamoatchiligimi, onundaki munosib davlatlar yaxshi bilishi kerak. Bu Xitoy hukumatiningki yangidan chiqarayotgan shu siyosati, shu tarbiyalash markazi deymiz, DNA sample ilish masalasi deymiz, ko'chalarga kameralar o'rnatib Uyg'urlarni kuzatish masalasi deymiz. Shuning hammasi shu Xitoyningki dunyoga xo'ja bo'lish nishonininki amalga ish uchun qutlug qashang bo'lib qolamdiki, bu siyosiy tahdid olamdiki, buni siyosiy tahdid bo'lishining oldini ilib Uyg'urlarningki milliy mavjudiyatini, milliy kimligini, diniy qatni jildizini quritsak, bizning kelajakda ko'z oldimizda bo'lib qilish mumkin degan siyosiy tahdidni yo'q qila olamiz degan narsani o'ttirib chiqarib qilyapti bu ishlar. Allah razı olsun. Cho'qim tunib yetish kerak. Bu jamoatchilik tunib yetish kerak, Uyg'urlar tunib yetish kerak va Xitoyning o'sha qilmishidan tahdid, uzun musobaqada tahdid bo'ldi degan davlatlarni tunib yetish kerak. Endi bu Abaniyaga çok tasvirlashlar bo'ldi, qanday qilish kerak deganda bizning Uyg'urlar bu Yevrasiyadagi davlatlarningki o'zimiz turayotgan Avstraliya, Yapon, Hindistonda Uyg'urlar yo'q. Amerika, shu 4 davlatda shu Yevrasiya kengaymichilik siyosatiga qanday ta'sir ko'rsatish to'g'risida ko'p faoliyat olib berish kerak. Ma ideologiya jihatda G'arbiy Yevropadagi davlatlar bilan bu o'z vaqtida so'g'at urush mezgilida ideyada birlik kelgan davlatlar, like-minded government degan bir kelim bor inglizchada, shunday bir ittifoqdoshlikni shakllantirib, ikki tarafdan tang Xitoyga besim ishlash kerak. Bu Uyg'urlarning geostrategik dunyo sahnasiga o'rnini namoyon qilmay turib, Uyg'urlarning inson haqlari masalasini o'qilmaydi menimcha. Allah razı olsun. Ömer Kam'dan en ahırlık sözlerini alayım. En ahirki bizim sizga ko'p rahmat. Yani birisi hem de maaşı nimede bayan deganimizdek bu Uyg'ur davası va Dolqun Aysanov deganimiz maşında Dünya Uyg'ur qurultayimizda yana bir nima ilib berishimiz kerak. Yana bir strategiya, yana bir taktik, yana bir usul bilan davoni ilib berishimiz kerak. Chunki hozir dunyo hamda bizningki izlayotgan bir millat bo'lganligimizni, bizning asorat ostidagi bir millat ekanligimizni, o'zimizni qutqazmasak Xitoy hukumatiningki bizni assimilyatsiya qilib yo'qotish niyati borligini hamma dunyo angladi. Shuning uchun hamda biz yangi bir usul bilan faoliyat olib berishimiz kerak. Bu faoliyatda
koyam degandek mana bu şu bir yol bir balga meselesi mi bununla çetişlik dep oylayman. Bizning boshqa davlatlarga, o'sha bizga yordam qiladigan davlatlarga, biz ularga berib bizga yordam so'ragan davlatlarga, yalnız biz bechora holda bizga yordam qilinglar desak, ular qilmaydi hech kim. Ya'ni hech bu dunyoda undaq bekorga yordam qiladigan nima nayda oz, ham yo'q deyapsizlar. Shuning uchun biz qanchalik bir qog'i keladigan bir ularning manfaat, ularni bir manfaat yetkaza oladigan bir millat ekanligimizni, shundaq millat bo'lganligimizni, shundaq bizning qo'limizda shuningdek nimalarningki borlig'ini, vositalarning borlig'ini ularga bildirishimiz kerak. Shu chog'da boshqa millatlar bundan keyin bizga yordam qildi. O'zining manfaatining borlig'ini sezgan chog'da o'zining manfaatiga bir ularga manfaat yetkaza oladiganligimizga ko'z yetadigan chog'da undan keyin bizga yordam qiladi. Bu jihatda bu bir yo'lmi, şu stratejik bir ahamiyetimiz bizning qo'limizdagi qurol deb hisoblaydi. Allah razı olsun. Rahmet. Nurg'un qarindoshlar inkaslarni yozdi, savollarni yozdi. Vaqt munosabati bilan hamma qilib bo'lmaymiz. Yana bir qatimliq programmada deyishimiz. Sizlarga ko'p uzun umr tilaganlar bor. Allah razı olsun deganlar bor. Sizlardan nəhayət xoş bo'lgan qarindoshlar inkaslarni yozibdi. Ko'rurmanlar bilgan bek ko'p. Ham bu programma eng uzun bir programma bo'ldi. Ko'rurmanlar ko'p bo'lganligi uchun men buni taqim uzartdim. Inshaalloh yana bir qatimliq programma kelgacha necha oy uzun vaqt o'tib ketgan. Yana bizning deyishadigan nurg'un gap so'zlarimiz bor. Alloh xolis kelgusi zamonlarda paranglashimiz, so'zlashimiz Nuri Turkel efendimning asli men bu programmada vaqt yetishgan bo'lsam, o'sha shaxsiy advokatlikqa munosabatlik nurg'un masalalar bor edi. Chunki bu shu shaxsiy tarafdan nurg'un qarindoshlarimizning ehtiyojini qamdaydigan masalalar. Sizlarning alohida bir qetib qo'yadigan so'zinglar bo'lmasa, programmani oxirlashtiraman. Chunki vaqt 3 soatga yaqin berib qoldi. Hammaga qarindoshlar ko'p rahmat aytibdi va men qarindoshlarga ko'p rahmat aytaman va qarindoshlarga shuni deyman, har qatim deb kelyapman, bu videoga chiqish uchun nurg'un vaqt, nurg'un nima sarf qildik ekanmiz. Shunga buni butun dunyodagi Uyg'urlarga ko'rsatishni maqsad qilingan bir suhbat bu. Bularni ulashgunki programma bilan bugungi programmada nəhayət ciddi bir virus evatiyotidi kompyuterga. Xitoy shun ba'zan o'chib ketadigan yo bo'ladigan ishlarning ta'siri bo'lishi mumkin. To'xtamay virus kelyotidi kompyuterimga. Ham balkim bu shirkat qachon bizga qo'lni soladi, taqotidi, Xitoy qachon hujum qildiğini bilmayman, ammo mushu orliqcha bizni qo'llab bersanglar, qo'llab beranglar deganimiz faqat qo'l belgisini besib qo'yish emas. Ma 5 barmoqni basmanglar qarindoshlar, shaxsan mening biroz ochig'im keldi buni bassanglar. Ma 5 barmoqni basmay, ham bahrilash knopkasini besanglar, dunyodagi 50 ming, yana bu mening farzimcha taxminan bu Facebook ishlatayotgan Uyg'urlarning hammasiga kelsin. 300 dan ortiq odam basmayotdi ham bahrilashni. Mana bu bizning piqsiqligimizni ko'rsatib qo'yadigan bir suhbat. Shunga piqsiqlik qilmanglar. Bütün Uyg'urlar ko'rsin, bütün Uyg'urlar anglasin. Bu olimlarimizning, bu liderlarninki va o'qigan kishilarninki so'zlarini dunyo anglasin. O'rta Osiyodagi Uyg'urlarimiz anglasin. Yevropa, Amerika bütün Uyg'urlar buni anglagan vaqtida bu bizni qo'llash bo'ladi. Mushunda qo'llasanglar haqqingni halol qilamiz inshaalloh. Qo'llash ham bahrilashni besish bilan bo'ladi. İnşallah çokum buni qilasizlar. Alohida so'zinglar bormi? Orlig'im kelmaydi sizlardan hozir mening asli. Men bizning shunday, ammo endi soat bo'lib qopti deysiz, boshqalarmi buningdan nihoyat uzun bo'lib ketdi, shuning nishada. Hamsa to'xtayli, Alloh razı olsun sizden, başka bütün ko'rmanlarning hammasiga ko'p rahmat. Shunchalik sabrjonlik bilan kelganligi uchun, chunki soat degan uzun bir vaqt. Hammalarga salomimni yo'llayman. Allah razı olsun. Nuri efendim, sizninki en ahirki sözleri. Aldı bilen Hüseyin Tecelli kardeşimizga bu program tasdiqan tartib hazırgıça sarf qilayotgan ecri vaqt uchun men shaxsan minnatdorligimni izhor qilaman. Ikkinchidan bizning boshqa Uyg'ur qarindoshlarimizni millat xalqimizning ong saviyasining o'sishi, umidvorlik tuyg'usining shakllanishi va kelajakka nisbatan umidsiz yashamaslikni oldini olish uchun shunday programmaga ko'proq qatnashib
bilginini halkımızın aymaslıkını tavsiye kılın. Üçüncüden bizim halkımızın hemmeylerinin ağzıda üç nersini yap gelip yürüyüşü teşebbüs kılın. İngilizce bunu üç sözle bunda ifadlayınız. Resist, persist, enlist deyimiz. Resist degen karıştırış, persist degen devam kılış, enlist degen başkalarının sepki koşuş. Şu üç söz bilen bu adetteki normal hayatımız olsun, kesbi hayatımız olsun, siyasi hayatımız olsun, bu halk yüz kilovatkan, halkımız yüz kilovatkan, duş kilovatkan vaziyetki nispeten az dolar hizmet kılış mümkün. Allah razı olsun. Çok rahmet. Bu yana tilga ilişkiga to'g'ri kelib qoldi. Eng oxiri Taylanddagi qarindoshlar to'g'risida bir tilga ilinsa bo'ladi deb qarindoshlarimiz deydi. Taylanddagi qarindoshlarimizga nima qilib beralaysizlar buningdan keyin? U maxfiy bo'lsin. Buningga bir nihayat qisqa ammo 30 sekund vaqt bering. Ya bu qarindoshlarimizni bu jimjit bo'lsak biz İslamiyet'te biz ayrıca orunlar bilen kılıvatkandaki bu meseleni her yerde def yürüyüşünün ki haceti yok. Biz şu qarindoshlarimizni kecha kunduz o'ylag'lik shularniki uchun har bir tarafga chepaqlab hamma yani harakatga keltirish uchun tirishyapmiz va tirishdik. Bu yerda bizdan ularning ham shu o'rinlarning Nuriga evet efendim bir kelgen xatni adam şu yoğanka biz koydu. Biz deydi. Kolumuzdan kelgen her kandak tünçülecek bizim kılıklıvatımız tünçülecek işlerini kılıklıvatımız biz bunu unutkamdık. Yani bu unutpagan bir iş emas, davamlaşıvatkan bir iş. Şunundan biz netice çıkan çağda sizlerge bildireydi. Şunu bildi. Allah razı olsun. Sonra şunu yetkizimiz. Bu Dubai'de olsun, bu hazır Norveç'te şunda muhacir qarindoshlarimiz bor, shunda qiyin ahvolda bo'lgan. Bularning hammasining ishini biz bu yerda qildik. Boshqa bizning Dunyo Uyg'ur ko'pchilik muhojirlar komitetining mudiri va Mehmet To'xti bilan Do'lqin Isa bilan bular bilan hamkorlashgan ahvol ostida shunda Amerikadami biz qo'limizdan kelgan butun ishni qilyapmiz. Bularni hech qachon unutganimiz yo'q va unutmaymiz. Buni unutsak o'zimizni naytı bir bundaca itkan çağda bir vatanimizge, milletimizge ihanet kılan bir adam da hesaplayız. Allah razı olsun, Allah rahmet kılsın, Allah ömrünü uzun, kızımtanlarını muvaffakiyetli kılıp versin. Bir qancha zamanlardan beri zindandaki qarindoshlar, turmudi qarindoshlar bizga telefon qilish sharoiti bor qarindoshlar telefon qilyotdi. Dunyodagi qarindoshlar zindondagi vatan millat din davası üçün zindanda yetayotgan qarindoshlarni unutib qolmanglar, bizga duo qilib turinglar deb shaxsan menga qarindoshlarimiz ko'p aloqalashyapti. Shuning butun qarindoshlarimizningki zindanda yetayotgan vatan millatimiz uchun jafo chekib, dinimiz uchun zindanda bugungi erkin dunyodan mahrum qilib, erkin havoda nafaslanmagan qarindoshlar uchun har zaman namozlaringlarda har yerda duo qilib qo'yishinglarni umid qilmay va bu qarindoshlarimiz duo qilamiz. Inshaalloh pat yaqinda Sharq Turkiston xalqining erkinlikka chiqishi, Sharq Turkistonimizning mustaqil bo'lib qo'limizga qaytib kelish uchun butun Uyg'urlarning umumyuzlik Xitoyga qarshi bir jangchi holatiga kelishimizga Allohdan iymon, tavfiq, hidoyat, isloh tilaymiz. Hammangizdan Alloh rozi bo'lsin. Yana bir qitimliq programmada ko'rishgacha omon bo'linglar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Amin. Görüşmek üzere.